20 asrning eng mashhur g'ayrixayoliy romanlaridan biri ingliz yozuvchisi Jorj Oruelning 1984 romani 1948 yilda yozilgan va molxonada fosh etilgan sotilgan inqilob mavzusini davom ettiradi. Oruelning fikricha, ommaviy erksizlikdan ko'ra mudhishroq narsa yo'q va bo'lmaydi ham. Totalitarizm insonda davomiy qo'rquv, sukut va o'limdan birinchi tanlash imkonligini qoldirib, uni barcha ruhiy ehtiyojlardan, fikrlardan, tuyg'ular va aqldan mosuvo qiladi. Katta og'a senga 2 karra 2 5 dedimi? Tamom. O'chindan ham 5. Tarjimon Karim Bahriyev. 1-qism, 1-bob. Aprelning havosi ochiq, ammo sovug'i etni junjuktiradigan kun edi. Va soatlar 13-bong chalayotgandi. Winston Smith huvillagan shamoldan og'iz-burnini berkitish uchun iyagini ko'kragiga tiragancha tezda o'zini g'alaba turar joyining shisha eshigi ortiga oldi. Ammo uning ortidan bir uyum qum quyuni ham ichkariga kirib ulgurdi. Dahlizda qaynagan karam va eskirgan palos hidi anqirdi. Eshikning shundoq qarshisida bu xona uchun juda katta bo'lgan rangli plakat osig'liq turardi. Plakatda odamning bahaybat, endi 1 metrdan ziyod yuzi tasvirlangandi. Bu chamasi 45 yoshlardagi hashamdor, qora mo'ylovli odamning dag'al, ammo erkaklarga xos jaydari yuzi edi. Winston zinaga qarab yurdi. Liftga borishga hojat yo'q edi. U hatto eng yaxshi zamonlarda ham kamdan-kam ishlardi. Hozir esa kunduzi elektr umuman o'chirib qo'yilar edi. Nafrat haftaligiga tayyorgarlik doirasida tejash rejimiga o'tilgandi. Winston 7-chi qavatga ko'tarilishi lozim edi. To'pig'ida varikoz yarasi bor 39 yashar odam uchun bu osonmasdi. U sekin yuqorilab, bir necha marta to'xtab, nafas rostladi. Har bir qavat maydonchasida liftning qarama-qarshi tomonidagi plakatdan yana o'sha bashara tikilib turardi. Portret shunday ishlagan ediki, qayerda bo'lsang ham ko'zlari o'sha tomon qarab turgandek bo'lardi. "Katta og'a seni kuzatyapti" deb yozilgandi suratdagiga. Xonada tiniq, shirador ovoz choyan ishlab chiqarish haqidagi ko'rsatkichlar ro'yxatini o'qirdi. Ovoz o'ng tomondagi devorga o'rnatilgan cho'zinchoq xira tortgan oynaga o'xshash metal qutidan kelardi. Winston uning muruvvatini buradi. Ovoz pasaydi, ammo so'zlar hali ham aniq eshitilar edi. Bu qurilmani u telekran deb atalardi. Pasaytirish mumkin edi-yu, to'la o'chirib bo'lmasdi. Winston deraza tomon yurdi. O'zi pakana va nimjon odam bo'lib, partiya a'zosining moviy korjomasida yanada qiltiroq ko'rinar edi. Uning sochlari batamom sarg'ish, qizil yuzlari esa sifatsiz sovundan, o'tmas ustaradan va yaqindagini tutagan qahraton qishning izg'irindan post tashlagandi. Zich yopilgan deraza oynalari ortidagi tashqi dunyo sovuq ufurardi. Shamol chang to'zonni va qog'oz parchalarini burama qilib chirpiratardi. Garchand oftob yiltirab tursa-da, osmon to'q, moviy rangda bo'lsa-da, shaharda hamma narsa tussiz ko'rinardi. Har joyga ilib tashlangan plakatlar rangdor edi xolos. Qora mo'ylovning basharasi har bir burchakdan qarab turardi. Qarshi tomondagi uyda ham bittasi turgandi. Katta og'aning qora ko'zlari Winstonning ko'zlariga sinchkov boqarkan, "Katta og'a seni kuzatyapti" deya o'qitirardi undagi yozuv. Pastda, yo'lak tepasida bir cheti yulingan plakat shamolda chayqalar va har chayqalganda "Insots" so'zi shamolda ko'zga tashlanar edi. Yiroqda tomlar orasida vertolyot ko'rinardi. Bir lahza o'likka qo'ngan pashshaday muallaq turdi-da, enkayib ko'zdan yo'qoldi.
Bu politsiya patruli bo'lib, odamlarning derazasidan ichkarini kuzatar edi. Bunisi xolva, ahamiyatlisi fikr politsiyasi edi. Telegram Uitsonning yelgasi osha choyan eritish va 9-3 yillik reja ortig'i bilan bajarilgani haqida hali ham ko'pirib gapirardi. Telegram bir paytda ham gapirardi, ham eshitardi. Agar shivirlab aytmasa, u har bir so'zni ilib olardi. Bos ustiga u Inston bu yassi qurilma oldida turganida qurilma uni nafaqat eshitishni, balki ko'rishi ham mumkin edi. Siz u kuzatyaptimi yo'qmi bilib bo'lmasdi. Fikr politsiyasi qachon va qaysi telegram simiga ulanganini bilib bo'lmas, faqat tusmollash mumkin edi. Har bir odamni kunu tun kuzatishadi deb taxmin qilsa ham bo'lardi. Har holda ular istagan paytda ulanishi mumkin edi. Shunday yashashga majbursan, shunday yashagansan, har bir so'zingni eshitishlarini, uyingda chiroq o'chgunicha har bir harakatingni kuzatishlarini bilib yashashga qo'nikasan va bu instinktga aylanadi. Uinston telegramga orqa o'girib turardi. Shunaqasi xavfsizroq. Garchi u buni biladi, yelka ortidan ham sezdirib qo'yishi mumkin. 1 kilometr narida kir bosgan isqirt manzara ustida haqiqat vazirligining oppoq binosi qad rostlab turardi. Bu uning ish joyi edi. Mana, xira, alag'da bir behuzurlik bilan o'yladi. Uinston, mana, London Okeaniya davlatining aholi soniga ko'ra 3-chi mintaqasi bo'lgan birinchi parvozning bosh shahri. U bolalik xotiralarini yodga olishga tirishdi. London hamisha shundaymidi? Bu 19-chi asrning putridan ketgan, yog'och turgovchilar tutib turgan, oynalari karton qog'ozlar bilan yamalgan, tomlari olaquroq, bog'larining devori qiyshaygan, xarob uylari hamisha shu taxlit turarmidi? Bu ohak changi to'zib yotgan vayronalar uyumi ustidan bargi surf pechaklari o'sib chiqqan, bombalar portlashidan so'ng ochilgan, ko'zi qorinday paydo bo'lgan tovuqxona, yangli kulbalarga makon bo'lgan yassi yaydoqchilarcha, ammo urinishi behuda, u eslay olmadi. Yorqinligi ko'zni qamashtiradigan sarzamini yo'q va asosan noaniq, mujmal, parcha-parcha sahnalardan bo'lak hech narsa yodida qolmagan. Haqiqat vazirligi yangi tilda haqvas atrofda yastangan hamma narsadan keskin ajralib turardi. Bu mahobatli ehromona bino bo'lib, oq beton yarqirardi. Bino ayvon ustidan ayvon ulanib 300 metrgacha ko'kka yuksalgan edi. Uinston turgan joydan partiyaning binoning oq peshtoqiga salobatli harflar bilan bitilgan 3-ta shiorni bemalol o'qiy olardi. Urush tinchlikdir. El qullikdir. Bilimsizlik qo'shdir. Mishmishlarga qaraganda haqiqat vazirligining yer ustida 3000 ta va yer ostida shuncha xonasi bor. Londonning turli tomonlarida yana 3-ta xuddi shunday mahobatli bino qurilgandi. Ular shahar ustida shu qadar mahobatli yuksalgan ediki, g'alaba turar joy uyining tomidan bu 4 binoni bir varakayga ko'rish mumkin edi. Bu binolarda 4-ta vazirlik, butun davlat devoni joylashgan edi. Axborotni, ta'limni, dam olishni va san'atni tartibga soluvchi haqiqat vazirligi, urush qiluvchi tinchlik vazirligi, huquq tartibotini saqlash bilan shug'ullanuvchi muhabbat vazirligi va iqtisodga mas'ul bo'lgan farovonlik vazirligi. Yangi tilda aytganda haqvas, tinchvas, muhvas va farvas. Muhabbat vazirligi chinakamiga mudhishlaridan biri edi. Uning derazalari yo'q edi. Uinston
biror marta uning ostonasidan xatlab kirmagan, unga yarim kilometrdan yaqinroq bormagandi. U yerga faqat rasmiy ish bilan kirish mumkin edi. Shunda ham tikan simli to'siqlar oralab, temir eshiklardan va yashirin pulyomotlar uyasidan o'tib borish lozim edi. Hatto uning tashqi to'siqlarga olib boruvchi ko'chalarda ham bo'g'imli tayoqlar bilan qurollangan qora kiyimli maymun bashara qo'riqchilar aylanib yurardi. Uinston keskin o'girildi. Yuziga sokin ko'tarinkilik tusini berdi. Telegram oldida shunday shodon ko'rinish lozim edi. Keyin xonaning boshqa tomoniga mo'jaz oshxonaga o'tdi. Vazirlikdan qaytayotganda uning oshxonasidagi tushlikdan voz kechgandi. Uyda esa yegulik yo'q edi. Bir bo'lak qora non qolgan. Uni ham ertangiga asrash kerak edi. U javondan g'alaba jin sharobi deb yozib qo'yilgan jon qog'oz yopishtirilgan rangsiz ichimlik solingan shisha idishni oldi. Jin sharobining mazasi rasvo. Qo'llansa hidli Xitoy guruchidan olingan aroqqa o'xshardi. Uinston undan bir choy qoshiq miqdorida quyib, bir dam ruhini jamladi. Xuddi dori ichayotgan bemorday ichimlikni yutib yubordi. Uning yuzi darhol qizardi va ko'zlari yoshlandi. Ichimlik xuddi azot kislotasiga o'xshardi. Bundan battari bir yutumdan so'ng go'yo kimdir charm tayoqqa bo'yninga orqadan urganday bo'lardi. Ammo birozdan so'ng oshqozondagi jizg'anaklik yumshadi. Dunyo ko'zga chiroyli ko'rina boshladi. U g'alaba sigaretlari deb yozilgan g'ijimlangan bog'lamdan sigaretni sug'urib oldi-da, parishon xotirlik bilan uni tikka tutib turdi. Sigaretadagi tamakining hammasi yerga to'kildi. Keyingi sigaretani Uinston ehtiyotkorlik bilan sarishtaladi. U xonaga qaytib, telekranning so'l tomonidagi stol qarshisida o'tirdi. Stol ostidagi tortmadan ruchka, siyoh solingan shisha idish hamda qizil qoplamli marmar tusli qalin daftarni oldi. Noma'lum sababga ko'ra bu xonadagi telegram noodatiy shaklda o'rnatilgan edi. U devorning butun xona ko'rinadigan tomonigina emas, uzunchoq tomoniga, deraza qarshisiga o'rnatilgandi. Uning chap tomonida unchalik chuqur bo'lmagan, ehtimol kitob javoni uchun mo'ljallangan tokcha bor edi. Uinston shu yerga o'tirgan edi. Taxmonning ichkarirog'iga o'tirgan odam telekranning nazardan chetda bo'lardi. To'g'rirog'i telekran uni kuzata olmasdi. Albatta, uni eshitishlari mumkin edi. Ammo u yerda o'tirgan odamni kuzatib bo'lmasdi. Xonaning bu taxlit noodatiy joylashuvi uni hozir qilmoqchi bo'lgan ishi bilan shug'ullanishiga qisman turtki bergandi. Bundan tashqari, tortmadan chiqargan o'sha daftar ham uni shunga undagandi. Daftar juda chiroyli edi. Silliq, sutrang qog'oz, vaqt o'tib biroz sarg'aygan. Bunaqa qog'oz yaqin 40 yil, balki undan ham ko'proq vaqtdan buyon ishlab chiqarilmay qolgan. Uinstonning taxminicha bu kitob undan ham qadimiyroqday. U bu kitobni jin ko'chalaridan iborat mahalladagi qaysi biridan ekanini hozir eslay olmaydi. Eski tuski uvadalari sotadigan do'konchada ko'rgan va uni sotib olgisi kelib qolgandi. Partiya a'zolari oddiy do'konlarga borib savdo qilishi mumkin emasdi. Buni mahsulotlarni erkin bozordan xarid qilish deb atashardi. Ammo bu taqiqqa doim ham rioya qilinmasdi. Tufli bog'ichlari yoki ustaraning tig'lari singari ko'plab mayda-chuydalarni boshqa joydan topib bo'lmasdi. Uinston tezgina u yon bu yonga alanglab do'konchaga o'zini urdi va daftarni 2.5 dollarga sotib oldi. Nega sotib olganini o'sha topda o'zi ham bilmasdi. U daftarni ish jomadoniga solgancha uyga o'g'rincha olib keldi. Hech narsa yozilmagan holda ham bu daftarni saqlash nomaqbul edi. U kundalik yozishga taraddudlangan edi. Bu g'ayriqonuniy emasdi. Qonunlar bo'lmagani bois g'ayriqonuniylikning o'zi mavjud emasdi. Ammo basharti qo'lga tushsa, Uinstonni o'lim jazosi yoki kamida 25 yilga majburiy mehnat lageriga surgun bo'lish
kutardi. Winston ruchkasiga peroni o'rnatdi va moyni ketkazish uchun yalaq ko'rdi. Bunaqangi siyohdonga botirib yoziladigan peroli ruchka eskilik hisoblanardi. Undan hatto imzo qo'yish uchun ham juda oz foydalanishardi. Winston bu ruchkani yashirin tarzda biroz qiyinchilik bilan topgandi. Chunki uning fikricha bu ajoyib sutrang qog'oz siyohli qalam bilan emas, haqiqiy siyoh bilan peroda yozishga loyiq edi. Ochig'i u qo'lda yozishga o'rganmagandi. Qisqa qaydlardan boshqasini u so'z yozgichga aytib yozdirardi. Ammo hozirgi qilmoqchi bo'lgan ishi uchun ovoz yozish to'g'ri kelmasdi. U peroni siyohga botirdi-yu, biror soniya kalovlanib turdi. Qornida allaqanday titroq turdi. Qog'ozga qalamning uchini tekkizish hal etuvchi qadamdir. Kichik egri qiyshiq harflar bilan yozdi. 1989 yil 4-aprel. O'zini orqaga tashlab o'tirg'ichga suyandi. O'zining butkul ilojsizligini sezdi. Rostdan hozir 1989 yilmi? U anig'ini bilmasdi. Taxminan shunday bo'lsa kerak. Chunki u 1944 yoki 45 yilda tug'ilganini, yoshi esa 39 ekanini amin edi. Ammo endi biror sanani aniq belgilashning imkoni yo'q. Kamida 1 yoki 2 yilga xato qolasan. U birdan o'ylab qoldi. Bu kundalik o'zi kim uchun yozilmoqda? Kelajak uchun, hali tug'ilmaganlar uchun. Uning xayoli varoqqa bitilgan taxminiy sana ustida aylanar va bexosda aylanib kelib yangi tildagi qo'sh fikr so'ziga turtingandi. U ilk bor boshlagan ishining butun ko'lamini his qildi. Kelajak bilan qanday muloqot qilish mumkin? Bu tabiatan imkonsiz. Yo, ertangi kun ham bugungiga o'xshash bo'ladi va uning dodini hech kim eshitmaydi. Yoki ertangi kun boshqacha bo'ladi va Winstonning arzu dodini ular tushuna olmaydilar. Winston varaqqa bezrayib, ma'nosiz boqqancha o'tirardi. Telekrandan keskin harbiy musiqa jaranglardi. Ajabo, u nafaqat o'z fikrlarini ifodalash qobiliyatini yo'qotgan, balki nima demoqchi ekanini ham unutgandi. U bu daqiqa uchun necha haftalar tayyorlangandi. Bu yerda jasoratning o'zi yetarli emasligi xayoliga ham kelmagandi. Yozishning o'zi qiyin emas. Miyasida yillarcha jarang borayotgan so'ngsiz xavotirli monologni qog'ozga tushirsa bas. Mana bu monolog ham tamom bo'ldi. To'pig'idagi yara chidab bo'lmas darajada qichimsiradi. Oyog'ini qashlashga ham qo'rqardi. Qashlagan yerdan yallig'lanish boshlanardi. Daqiqalar chakillab tomardi. Qog'ozning oqligi, to'pig'idagi qichima, tantanali musiqa ovozi va boshining yengil chayqalishi sarmastligi o'shularnikini his qilardi. Va birdan sarosimada yozishni boshladi. Nima yozayotganini unchalik ham fahmlamasdi. Juda mayda, bolalarcha egri qiyshiq satrlar goh yuqoriga, goh quyiga tushib ketar. Avval bosh harflar, keyin nuqtalar ham tushib qola boshladi. 1984 yil, 4-aprel. Kecha kinoda. Hammasi harbiy filmlar. Bittasi juda yaxshi. Qayerdadir? O'rta dengizda qochqinlar ketayotgan kemaga bomba zarbasi berilmoqda. Tomoshabinlar gavdali baqaloq erkakning vertolyot ta'qibidan suzib qochishga urinishini aks etgan sahnalardan zavqlanardi. Avval biz uni suvba delfin kabi shaloblanib suzishni ko'ramiz. Keyin unga yuqoridan qaraymiz. U vertolyotdan nishonga olinadi. Badani ilma teshik bo'ladi. Yon atrofi qizg'ish tus oladi va qochoq teshiklardan suv kirganday cho'ka boshlaydi. Uning cho'kishini tomoshabinlar qahqaha otib qarshilaydilar. Keyin bolalar to'la charm qayiqning tepasida vertolyot charx urib aylanadi. Qayiqning
burun qismida o'rta yoshlardagi yahudiylarga o'xshaydigan yahudiy bashara ayol qo'lida 3 yoshlardagi bolakayni quchoqlab o'tirardi. Bolakay qo'rquvdan chirqillab boshini ayolning ko'kragiga yashirdi. Go'yoki uning ichiga kirib ketishga urinardi. O'zi ham qo'rquvdan ado bo'lgan ayol bolani tinchlantirishga urinib qo'li bilan yashirdi. Ayol go'yoki qo'llari bilan o'qni qaytara olmaganiday bolani yaxshiroq pana qilishga urinardi. Keyin vertolyot ularning ustiga 20 kiloli bombani tashlaydi. Dahshatli portlashdan qayiq parcha-parcha bo'lib ketadi. Keyingi kadr yanada ajoyib. Bolaning uzilgan qo'lchasi yuqoriga osmonga otiladi. Uni vertolyotning shisha oynasidan suratga olishgan shekilli uchib kelayotgan qonli qo'lchalarni ko'rib partiya a'zolari jarangdor qarsak chaladilar. Biroq pastda qora xalq proletariat, ya'ni prolar o'tirgan yerdan qanaqadir jaydari ayol janjal ko'taradi va buni bolalarga ko'rsatishi mumkin emas deb qichqirardi. Bolalarga ko'rsatishga arzimaydi, arzimaydi deb baqirardi va bu politsiyachilar uni olib chiqquncha uvillaydi. Unga hech narsa qilishmasa kerak. Prolar valdiraveradi. Bu prolarga xos tabiiy qiliqlar. Tepadagilar prolarning fikriga parvo ham qilmay qo'yishgan. Winston yozishdan to'xtadi. Qo'lining tomiri tortishgandan azob chekardi. Nega qog'ozga bu bema'ni narsalarni yozganini o'zi ham bilmasdi. Ammo qizig'i shu ediki, u qog'ozga mup tushib yozayotganda xotirasiga butkul boshqa narsa tiniqlasha boshladi. Shu qadar tiniqlashdiki, uni hoziroq qog'ozga tushirishi mumkin edi. Xotirasida tiniqlashgan aynan o'sha hodisa tufayli u bugun uyga qaytib to'satdan kundalik yozishga kirishga qaror qilgan. Hodisa. Agar bu mubhamlikni yuz berdi deb atash mumkin bo'lsa, ertalab vazirlikda yuz berdi. Vaqt soat 11:00 ga yaqinlashayotgandi. Winston ishlaydigan hujjatlar bo'limida xodimlar kursilarni xonalaridan olib chiqib, katta dahlizning o'rtasiga katta telegram qarshisiga terib qo'yayotgan 2 daqiqa nafratga tayyorlanayotgan edi. Winston o'rta qatorlardagi o'z odatiy joyiga o'tirishga chog'langandi. To'satdan yana 2 kishi paydo bo'ldi. Yuzlari tanish, ammo ular bilan gaplashmagan edi. Ulardan biri u yo'laklarda tez-tez uchratib turadigan qiz edi. Uning ismini bilmasdi, ammo adabiyot bo'limida ishlashdan xabardor edi. Uning gohida moyli qo'llarida uskuna mixlarini buragich kalit bilan yurishiga qaraganda ayol roman yozadigan mashinalardan biriga xizmat ko'rsatardi. Qizning yuzi sepkilli, qalin sochlari to'q rangda, yoshi 27larda edi. O'ziga ishonch bilan sportchilarday shaxtam harakat qilardi. Korjomasining belidan bir necha qavat aylantirib mahkam bog'langan alvon qayish. Seksga qarshi yoshlar ligasining ramzi. Uning adil qomatini ko'z-ko'z qilardi. Winston ilk uchrashgandayoq uni yoqtirmagandi. Nima uchunligini ham bilardi. Qizdan hokkey maydonlarining, sovuq suvda yuzishining, sayyohlik safarlarining umuman olganda benuqsonlikning nuqsa taralardi. U deyarli hamma ayollarni, ayniqsa yosh va yoqimli ayollarni yomon ko'rardi. Partiyaning eng ashaddiy muxlislari, shiorlarining jarchilari, havaskor josuslar va shakkoklarni izlab yuruvchi iskovchilar aynan ayollar, avvalo yosh ayollar edi. Bu qiz boshqalardan ham xavfli ko'rinardi. Bir kuni u bilan yo'lakda to'qnash kelib qoldi. Qiz ko'z qirini tashladi. Go'yo nazari teshib o'tganday bo'ldi. Uning yuragiga qora qo'rquv kirdi.
U hatto bu qiz fikr politsiyasining agenti bo'lsa kerak degan tomondan o'ylab gumonga bordi. Darvoqa bunday bo'lishi ehtimolli edi. Winston o'zini noqulay sezdi. Qizni har ko'rganida ko'nglida qo'rquv aralash adovatni his qilardi. Ayol bilan birga O'Brien ham kirdi. U ichki partiyaning a'zosi edi. Lavozimi ham shu qadar muhim va yuksakda ediki, Winstonning bu kimsa haqidagi tasavvurlari mubham edi. Ichki partiya a'zosining qora ko'rjomasini ko'rib, telegram qarshisida o'tirganlar bir lahza jimib qolishdi. O'Brien baland bo'yli, bo'yni yo'g'on, dag'al yuzli, miqti erkak edi. Qiyofasi vahimali bo'lgani bilan istarasi sovuq emasdi. Uning burnidagi ko'zoynakni tez-tez to'g'irlab qo'yish odatda g'alati bir diltortarlik sezilardi. Bu odat agar kimdadir bu haqda oz bo'lsa-da tushuncha qolgan bo'lsa, tamaki qutisini taklif etib turgan 18-chi asr aslzodasining qilig'ini eslatardi. 10 yil mobaynida Winston ehtimol O'Brienni uzog'i bilan 10 marta ko'rgandir. O'Brienning nimasidir uni o'ziga tortardi. Buning sababi faqatgina unda og'ir vaznli bokschilardek qomati va tarbiyalilik o'rtasidagi uyg'unlik borligi uchun emasdi. Winston O'Brienning ham siyosiy e'tiqodi komil bo'lmasa kerak degan gumonda edi. Ehtimol bu gumon ham emas, balki umid edi. Uning aft angori shunday taassurot qoldirardi. Biroq ehtimol uning chehrasida partiya aqidalaridan shubhalanish emas, shunchaki aqllilik aks etayotgandir. Nima bo'lganda ham u bilan yakkama-yakka telegram nazaridan panada gaplashsa bo'ladigan odamday tasavvur uyg'otardi. Winston biror marta ham buni sinab ko'rmagan. Bunga qurbi ham yetmasdi. O'Brien soatiga qaradi. Qarib 11:00. Hujjatlar bo'limida 2 daqiqa nafrat yakunlanguncha qolishga qaror qildi. U Winston bilan bir qatorda 2 o'rindiq narida o'tirdi. Ularning o'rtalariga Winston bilan yonma-yon ishlaydigan pakanagina mallasoch ayol joylashdi. Qora sochli qiz orqa o'rindiqqa joylashdi. Devordagi katta telegramdan badohang, qahrli nutq va g'ichirlash ovozi eshitildi. Go'yoki moylanmagan ulkan mashina ishga tushganday bo'ldi. Bu tovushdan boshda sochlar tikka turar va tishlar g'ichirlardi. Nafrat boshlandi. Odatdagiday ekranda xalq dushmani Emmanuel Goldsteinning qiyofasi ko'rindi. Tomoshabinlar larzaga tusha boshladi. Malla sochli pakana ayol qo'rquv va nafratdan chinqirab yubordi. Murtad va xoin Goldstein qachondir olis o'tmishda, shu qadar oliski, qachonligini kimsa eslay olmaydi. Partiya rahbarlaridan biri katta og'aga deyarli teng shaxs edi. Keyin aksli inqilobchilik yo'ligacha o'tdi. O'limga hukm qilindi va sirli tarzda qochib g'oyib bo'ldi. 2 daqiqa nafratning dasturi har kuni o'zgarsa-da, Goldstein mavzusi undan muqim o'rin egallagan edi. Bosh xoin partiyaning sofligini ilk bulg'angan kimsa. Partiyaga qarshi qolgan barcha jinoyatlar, barcha buzg'unchiliklar, sotqinliklar, xurofotlar, adashishlar uning ta'limotidan unib chiqqan. U qayerdadir yashaydi. Hamon tirik, fitna chiqarish bilan band. Ehtimol dengiz ortida, xorijiy homiylarning himoyasi ostidadir. Ehtimol shunaqa mishmishlar ham bor bu yerda. Okeaniyada yashirinib yurardi. Winstonga havo yetishmay qoldi. Goldsteinning yuziga
og'riqli tuyg'ularsiz qaray olmasdi. Luppa oqsochlar ostidagi quruqqina juhudcha aft angor. Ichki soqol, aqlli va shu bilan birga odamni g'ijintiradigan tushunib bo'lmas yuz, uchiga ko'zoynak qo'ndirilgan qirrador uzun burun, uning o'zi ham, ovozi ham qo'ynikiga o'xshardi. Goldstein har doimgiday partiya ta'limotlarini darg'azab fosh qilardi. Uning tanqidlari shu qadar mubolag'ali va mujmal ediki, yosh bolani ham ishontira olmas edi. Ayni chog'da tinglovchi buni mendan boshqa hushyorligi kamroq odam eshitsa, unga ishonib qoladi deb o'ylashi mumkin edi. U katta og'ani haqoratlar, partiyaning mustabitligini fosh qilardi. U Yevrosiyo bilan darhol yarashishni talab qilar. So'z erkinligi, matbuot erkinligi, yig'ilishlar erkinligi, fikr erkinligini targ'ib qilardi. U inqilobga xiyonat qildinglar deb shallaqlarcha baqirardi. Uning nutqidagi tez aytilgan murakkab so'zlar partiya notiqlarini masxara qilayotganday edi. Hatto yangi til so'zlari aytilardi. Bu so'zlarni partiyaning har qanday a'zosidan ko'proq ishlatardi. Shu asnoda Goldsteynning balandparvoz gaplari ortida kimlar turganiga shubha bo'lmasligi uchun uning qiyofasi ortida chorpaxil, to'ng aft angorli yevrosiyolik askarlarning saf-saf shaxdam qadam tashlab ketma-ket chiqib ketishlari ko'rsatilardi. Askarlar etigining bir taxlit gupirlashi Goldsteynning marashga jo'r bo'lardi. Nafrat boshlanishiga 30 soniya o'tar o'tmas o'tirganlarning yarmi g'azabini bosa olmay jo'sha boshladi. Ekrandagi o'zidan mamnun qo'ybashara va uning ortidagi Yevrosiyo qo'shinlarining mudhish bosimga chidab bo'lmas edi. Buning ustiga Goldsteynning ko'rish, u haqida o'ylashning o'zi beixtiyor qo'rquv va g'azab uyg'otardi. Muxolifatchi Goldsteynga bo'lgan nafrat, Yevrosiyo va Ostosiyoga bo'lgan nafratdan ham davomli edi. Chunki Okeaniya ularning biri bilan urushganda ikkinchisi bilan sulh tuzardi. Biroq shunisi hayratlanarliki, Goldsteynni hamma yomon ko'rsa va nafratlansa-da, har kuni kunda ming bor minbarlarda, telekranlarda, gazeta va kitoblarda uning ta'limotini manfur bir safsata sifatida fosh qilmasa-da, tormor etishsa-da, masxaralashsa-da, uning ta'siri sira kamaymas edi. Unga ishonadigan soddadillar yo'ldan urishini kutib, lob etib chiqib qolardi. Fikr politsiyasi unga ergashib, xoinlik, buzg'unchilik qilganlarni qo'lga olmagan biron kun yo'q edi. U davlatni ag'darish paytidagi ulkan maxfiy qo'shinni fitnachilar tarmog'ini boshqarardi. Bu qo'shin birodarlik deb atalishini taxmin qilishardi. Odamlar shivir-shivir qilib, yashirin tarqatilayotgan buzuq fikrlarni jamlagan qandaydir kitob haqida so'zlarida uning muallifi Goldstein edi. Kitobning nomi yo'q edi. Odamlar u haqda kitob deb gapirishardi. Agar umuman gapirishsa, bunaqa narsalar haqida mishmishlar orqali bilish mumkin edi. Partiya a'zosi imkon qadar birodarlik haqida ham, kitob haqida ham gapirmaslikka tirishardi. Ikkinchi daqiqada nafrat jazavaga aylandi. Odamlar o'rinlaridan qo'zg'alishdi va Goldsteynning marashini bosish uchun bor ovozlari bilan baqirishga tushdi. Malla sochli pakana ayol qichqiraverib lolarang tusga kirdi. Og'zi qirg'oqqa chiqib qolgan baliqnikiday ochilib yopilardi. Hatto O'Brayning og'ir yuzi ham qizarib ketdi. U qaddini tik tutib o'tirar,
uning salobatli ko'kragi qirg'oqqa urilgan daryo to'lqinini qarshi olgandek ko'tarilib tushib titrardi. Uinstonning orqasidagi qora sochli qiz cho'chqa, cho'chqa, cho'chqa deb qichqirishni boshladi. So'ng yangi tilning og'ir lug'at kitobini olib telegramga otdi. Kitobi Goldsteinning burniga urilib qaytdi. Ammo ovoz yo'qolmas edi. Sal o'ziga kelgan lahzada Uinston o'zi ham boshqalar qatoriga baqirib dahshat bilan kursining suyanchig'iga o'zini tashlayotganini fahmlab qoldi. 2 daqiqa nafratning qo'rqinch tomoni unda rol o'ynash kerakligi emas, balki inson unga jo'r bo'lishdan o'zini tiya olmasligi edi. 30 soniya chidasang bas. U yog'iga ko'z bo'yamachilik shart emasdi. Keyin barcha qatnashchilar qo'rquv va intiqomning jirgan jazavasi qomiga tushdi. G'anim basharasini bolg'a bilan majag'lash, o'ldirish, azoblash istagi odamdan odamga elektr misoli tarqaydi. Odamlar aqlidan mosuvo bo'lib qiyshaydi va dodlayverdi. Ayni paytda bu g'azab mavhum va beboshlarcha bo'ladi. Uni payvanchiroqning tili kabi istagan tomonga burish mumkin. To'satdan Uinston Goldsteindan emas, aksincha katta og'adan, partiyadan, fikr politsiyadan nafratlana boshladi. Shu lahzada uning qalbi yolg'onlar dunyosidagi oqillik va haqiqatning yagona himoyachisi, yolg'iz mazah qilinayotgan eretik bilan edi. Bir lahzada keyin yana u yondagilarga qo'shildi. Unda Goldstein haqidagi aytilayotgan hamma gaplar haqiqatday tuyuldi. Shu taqlid katta og'aga nisbatan yashirin nafratli ehtiromga aylandi. Katta og'a hammadan yuksaldi. Osiyo o'rdasiga qarshi qoyaday turgan qo'rquv bilmas, qo'l yetmas himoyachiga aylandi. Goldstein esa quvg'indagiligi va himoyasizligiga, tirik o'likligiga, noayonlikka qaramasdan o'zining zaif ovozi bilan tamaddun binosini vayron qilishga qodir yovuz jodugardek ko'rinardi. Gohida fikrini jamlab, nafratni u yoki bu narsaga qaratish mumkin edi. Xuddi alg'ov-dalg'ov tushdan uyg'onib, yostiqdan boshini bexos ko'targan kabi, Uinston irodasini dahshatli bir tarzda taranglashtirdi-da, ekrandagi kimsaga bo'lgan nafratini orqadagi qora soch qizga yo'naltirdi. Tasavvurida juda ajib, aniq-tiniq manzaralar jonlandi. U bu qizni charmtayoq bilan boplab savalaydi. Yalang'och holda ustunga bog'lab qo'yadi va avliyo Sebastianni o'ldirishganday o'qlar bilan qonga botiradi. Zo'rlaydi va so'nggi akashak talvasasida tomog'iga tiq tortadi. Bu qizni nima uchun yomon ko'rishni juda aniq tushundi. Yoshligi, go'zalligi va jinsizligi uchun u bilan to'shakka yotishni istasa-da, bu orzusi hech qachon ushalmasligini tushungani uchun juvonning nozik qipcha bellaridan uning qo'llari emas, bokiralikning ramzi bo'lmish jirkanch alvon kamar quchib turgani uchun yomon ko'radi. Nafrat o'zining avj nuqtasiga chiqdi. Goldsteinning nutqi yaqqol marashga aylandi va uning yuzi o'rnida qo'yning basharasi ko'rindi. Keyin bu bashara Yevrosiyo askariga qorishib ketdi. Yirik va dahshatli askar avtomatdan o'q yoqtirib tomoshabinlar ustiga yurdi. Go'yo ekranni sindirib chiqib keladiganday edi. Oldingi qatorda o'tirganlar kursilari suyanchig'iga qapishib qolishdi. Biroq darhol yengil nafas olishdi. G'addor dushman parchalanib, katta og'aning boshiga evrildi. Bu bosh qora sochli, qora mo'ylovli bo'lib, qudratga va sirli bir sokinlikka to'la edi. Kattaligidan butun ekranni egallab turardi. Katta og'a nima deganini hech kim eshitmadi. Jang urhosi ichida uning dalda berguvchi bir ikki so'zi
balki tushunarsizdir. Ammo aytilishining o'zi taskin berardi. Keyin katta og'aning chehrasi xiralashib, asta ko'zdan g'oyib bo'ldi. O'rnida partiyaning uch shiori ko'rindi. Urush tinchlikdir. Erk qullikdir. Bilimsizlik kuchdir. Katta og'aning yuzi yana bir necha lahza ekranda turdi. Qo'llarimiz ko'zlarimiz qorachig'ida u qoldirgan iz shu qadar yorqin ediki, darhol o'chib ketmas edi. Mallasoch pakana ayol oldidagi kursining suyanchig'iga qapishib olgandi. U qirq-qir pichirlab, "Haloskorim" degandek ming'irladi va qo'llarini telekranga cho'zdi. Keyin yuzini kaftlari bilan yopdi. Aftdan u duo qilayotgandi. Shu on butun majlis ahli sekin bir suratda past ovozda dona-dona qilib hayqira boshlashdi. Kao, kao, kao. Yana va yana cho'zib, ka va o o'rtasida to'xtab olib aytishardi. Bu og'ir shovqinli ovozda g'alati bir yovvoyilik bor edi. Quloqqa yalangoyoqlarning gupurlashi va ulkan nog'oralarning daranglashi eshitilib ketardi. Bu holat 30 soniyacha davom etdi. Umuman bunday holat his-hayajon kuchaygan lahzalarda tez-tez yuz berardi. Bu qisman katta og'aning buyukligi va donoligiga kuylangan madhiya edi. Ammo ko'proq katta ehtimol bilan o'z-o'zini ovutish edi. Odamlar bir maromda shovqin solib uyg'ongan zehnlarini cho'ktirardilar. O'yinistonning ichi sovidi. 2 daqiqa nafratda ham umumiy xushsizlikka berilishidan o'zini tiya olmas edi. Ammo bu kao, kao degan yovvoyi hayqiriq doimo uni dahshatga solardi. Albatta, u ham boshqalar bilan birga baqirar. Shusiz iloji ham yo'q edi. Tuyg'ularingizni yashirish, yuz ifodangizni boshqarish, boshqalar nima qilsa, shuni takrorlash bular instinkt. Ammo oraliqda 1-2 lahza o'tdiki, ko'zlarining ifodasi uni sotib qo'yishi mumkin edi. Ayni shu paytda g'alati hodisa yuz berdi. Agar rostdan yuz bergan bo'lsa, u O'Brien bilan ko'z urushtirib oldi. O'Brien allaqachon turib olgan, ko'zoynagini yechgan, hozir esa yana uni taqib, burni uchiga o'ziga xos tarzda qo'ndirayotgan edi. Ammo soniyaning qandaydir qismi uchida ularning ko'zlari to'qnashdi va ana shu oniy lahzada Winston tushundi. Ha, tushundi. O'Brien ham u o'ylagan narsani o'ylayapti. Buni boshqacha tushunish mumkin emas. Go'yoki ularning onga ochilib, fikrlari ko'zlar orqali bir-biriga oqib o'tdi. Men siz bilan deganday bo'ldi O'Brien. Nimani his qilayotganingizni yaxshi bilaman. Yomon ko'rishingiz, nafratlanishingiz, jirkanishingizni bilaman. Ammo xavotirlanmang. Men siz tomondaman. Ammo aqlning bu chaqnashi zumda o'chdi va O'Brienning yuzi yana boshqalarniki singari pismog'ona tus oldi. Mana bo'lgani shu. Winston shubhalanib qoldi. O'zi rostdan shunday bo'ldimi? Bu holat boshqa takrorlanmaydi. Faqat bir tomoni bor. Bu hodisa unga ishonch, umid berardi. Partiyaning undan boshqa ham dushmanlari bor. Ehtimol fitnachilar haqidagi mishmishlar yolg'on emasdir. Birodarlik ham haqiqatda mavjuddir. Tinimsiz hibsga olishar, iqrorlar va qatllarga qaramasdan birodarlikning shunchaki afsona emasligiga to'la ishonch yo'q edi. Ayrim kunlari u bunga ishonar, boshqa kuni ishonmasdi. Aniq dalillar yo'q edi. Tayinli bir narsani anglatmaydigan ishoralar, quloqqa elas-elas chalingan uzuq-yuluq suhbatlar, hojatxona devorlaridagi xira yozuvlar, yana bir gal notanish ikki odamning uchrashib, bir-biriga qarata ma'nodor qo'l harakatlari qilgani, faqat tusmollar, bularning bari uning tasavvuri, mevasi bo'lishi ehtimoli katta. U O'Brien tomonga qaramasdan o'z xonasi tomonga yurdi. U bilan bu
bir lahzalik aloqani yana davom ettirish fikri xayoliga ham kelmasdi. U bilan yaqinroq bo'la olganida ham bu juda xavfli edi. Ular bir lahza ma'nodor ko'z o'zgarishib, ko'z urishtirishdi. Shu bilan hikoya tamom. Biroq yolg'izlik iskanjasida yashashga majbur odam uchun shu lahza ham esda qolarli voqea edi. Uiston bir silkinib oldi. Baqamda o'tirdi, kekirdi. Oshqozonidagi jinsharob bo'g'ziga kelardi. Uning ko'zlari yana varaqqa termildi. Ko'rdiki, tizginsiz xayollarga berilgan paytda uning qo'llari g'ayri-ixtiyoriy tarzda yozishda davom etardi. Biroq bu endi oldingiday akashak, qing'ir qishiq yozuvlar emasdi. Qalam silla qog'oz ustidan shavq bilan yo'rg'alar, katta-katta bosma harflar bilan yozardi. Yo'qolsin katta og'a, yo'qolsin katta og'a, yo'qolsin katta og'a, yo'qolsin katta og'a, yo'qolsin katta og'a. Qator va qator varaqning yarmi to'lib bo'lgandi. Uni sarosima bosdi, bema'ni sarosima. Bu so'zlarni yozish kundalik tutishning o'zidan xavfliroq emas edi. Shunga qaramasdan, unda buzilgan varaqlarni yirtib tashlash va bu mashg'ulotini umuman yig'ishtirish istagi paydo bo'ldi. Ammo u bunday qilmadi. Buning foydasizligini bildi. U yo'qolsin katta og'a deb yozadimi yoki yozmaydimi yoki kundalik tutishni davom ettiradimi yoki yo'q. Farqi yo'q. Fikr politsiyasi baribir unutib olishi mumkin. U qilib bo'ldi. Qog'ozga qalamni tekkizmaganda ham qilgan bo'lardi. Barcha jinoyatlarni qamrab olgan jinoyatni allaqachon qilgan edi. Fikriy jinoyat. Ular shunday atashardi. Fikriy jinoyatni mangu pinxon saqlab bo'lmaydi. Sen qanchadir vaqt, hatto yillarcha chap berib yurishing mumkin. Biroq ertami kechmi seni topishadi. Bu istisnosiz tunda ro'y berdi. Kechasi hibsga olishadi. To'satdan uyg'otishadi. Dag'al qo'llar yelkangni silkiydi. Chiroqlar ko'zingda yaltiraydi. O'rindig'ining atrofini qovog'i uyilgan shaxslar qurshab oladi. Aksar hollarda sud bo'lmaydi. Qibs haqida biror yerda xabar berilmaydi. Odam to'satdan yo'qoladi. Hamisha shunday tunda. Isming ro'yxatlardan o'chiriladi. Izing ham qolmaydi. Sening qachondir bor bo'lganingni ham inkor etiladi va unutilasan. Sen bekor qilding. Yo'q etilding. Hamma ko'nikkan iboraga ko'ra bug'lanib tamom bo'lding. Uni bir on vahima bosdi. Shoshgancha qishiq harflar bilan yoza boshladi. Meni otishadi. Menga baribir. Ensamdan gardanimdan otishsin. Menga baribir. Katta og'a yo'qolsin. U bosh ko'tarib kursi suyanchig'iga o'zini tashladi. O'z-o'zidan uyaldi. Ruchkani qo'ydi. Keyin butun vujudida titroq turdi. Eshikni taqillatishdi. Darrova o'zichqonday tek o'tirardi. Kim bo'lsa ham taqillatib keyin ketadi deb behuda umid qildi. Ammo yo'q, yana taqillatishdi. Bunday holatda eng yomoni kalovlanishdir. Yuragi dumbiraday dukullardi. Ammo uzoq-uzoq mashqlar davomida qotgan yuzi xotirjam edi. U o'rnidan turdi va qiynalib eshikka bordi. 1-qism, 2-bob. Uinston eshik ochish uchun tutqichni ushladi-yu, stol ustida kundalikni ochiq qoldirganini ko'rdi. Katta og'a yo'qolsin degan haybatli yozuvga to'la daftarni xonaning u chekkasidan ham ko'rish mumkin edi. Aql bovar qilmas tentaklik qildi. Yo'q, o'yladi u. Hatto sarosima holatda ham oppoq qog'ozni siyoh qotmay yopib rasvo qilishni istamagandi. U chuqur nafas oldi va eshikni ochdi. Badaniga yengillik yugurdi. Ostonada sirak, sochlari to'zg'igan, ajintola yuzlarida uqubat aks etgan rangpar bir ayol turardi. "Oy o'rtoq," ming'irlagan ovozda gap boshladi ayol.
uyingizdasiz deb o'ylagandi. Biznikiga kirib, oshxonadagi jomashirni ko'rib bera olmaysizmi? Tiqilib qolgan ko'rinadi. U shu qavatdagi qo'shnining xotini Parsons xonim edi. Partiya xonim degan so'zni ma'qul emas, hammani o'rtoq deyish lozim edi. Ammo ayrim ayollarga beixtiyor shunda murojaat qiladi kishi. Ayolning yoshi 30larda bo'lsa ham ancha qarroq ko'rinardi. Uning ajinlariga chang o'tirganday tuyular edi. Winston uning ortidan ergashdi. Bunaqa kundalik havaskor ustachilik malol kelardi. G'alaba uyi eskirgan. 1930-yilda yoshu atrofda qurilgan bino edi. Hozir putur yegan edi. Devorlar va shiftdan doim suvoq ko'chib to'kilar. Har qattiq sovuqda quvur yorilar. Ozroq qor yog'sa, tomdan suv sizib o'tar. Isitish tizimi yarim bosimda ishlardi. Albatta, agar iqtisod qilish uchun o'chirib qo'yilmagan bo'lsa. Agar o'zing tuzata olmasang, tuzatish ishlariga mas'ul yuqori martabali qo'mitalarning farmoyishi zarur bo'lardi. Ularga esa derazaning singan oynasini tuzatish uchun ham 2 yil kerak bo'lardi. Albatta, Tom uyda bo'lganda edi, ming'irladi Parsons xonim. Parsonslarning xonadoni Winstonnikidan kattaroq, xarobaligi ham o'ziga xos edi. Hamma buyumlar g'ijimlangan va toptalganday edi. Go'yo bu uyni ulkan va yovuz bir hayvon kirib to'zitib ketganday. Sport ashyolari, hokkey tayoqlari, bokschilarning charm qo'lqoplari, teshik futbol to'pi, ter hidi anqigan, astari ag'darilgan ishtonchalar yerda sochilib yotardi. Stolda yuvuqsiz idishlar bilan birga g'ijimlangan mashq daftarlari turar edi. Devorga yoshlar ligasi va josuslarning alvon bayroqlari, katta og'aning surati solingan plakat osilgan edi. Butun uyda bo'lgan kabi bu yerda ham qaynatilgan karam hidi anqirdi. Ammo bu hidni kuchli ter hidi bosib ketardi. Bu hid garchand qanday sezilganini anglab bo'lmasa-da, hozir uyda bo'lmagan odamning hidi ekanini bir nafas olgandayoq bilish mumkin edi. Boshqa xonada kimdir xushtak va hojatxona qog'ozi bilan hal ham telegramdan yangrayotgan harbiy musiqaga jo'r bo'lishga intilardi. Bu bolalar. Parsons xonim xavotir bilan eshikka nazar tashlab qo'ydi. Ular bugun uyda qolgan va albatta. Uning gapini oxiriga yetkazmaslik odati bor edi. Oshxonadagi idish-tovoq yuvadigan jomashir iflos yashil oqavaga to'la. Hidi karam hididan ham battar edi. Winston tiz cho'kkancha quvurning burchagini ko'zdan kechirdi. U qo'l ishini juda yomon ko'rar, egilishni yoqtirmasdi. Bu holatda uni yo'tal tutardi. Parsons xonim ilojsiz ko'z tikib turardi. Albatta, agar Tom uyda bo'lganda edi, o'zi hammasini taramjonlardi, dedi ayol. Tom bunaqa ishlarni yoqtirardi. Uning qo'llari tillo. Tom. Oqova tiqilishi oylab oldindan boshlangan. Tom Parsons esa ertalab ishga ketgandi. Parsons Winston bilan birga Haqiqat vazirligida ishlardi. U semiz, ammo harakatchan odam bo'lib, o'ta ketgan ahmoq edi. Aqli zaif, ammo hovliqib jo'shib ishlardi. Istalgan razil topshiriqni ortiqcha savol bermay, sidqidildan bajaradigan bunday ishchanlarga partiya fikr politsiyasidan ham ko'proq suyanardi. 35 yoshida u yoshlar ligasini istamagina tark etdi. Bu ligaga kirishdan oldin u keragidan bir yil ortiq josuslik ham qilgandi. Vazirlikda u aqliy qobiliyatini talab qilmaydigan mayda lavozimda edi. Boshqa tomondan u sport qo'mitasining va sayyohlik safarlari, stixiyali namoyishlar, tejash kampaniyalari va boshqa ko'ngilli tashabbuslar uchun mas'ul bo'lgan turli qo'mitalarning yetakchi arboblaridan biri edi. U mushtigini labiga qo'ndirganicha o'ziga xos kamtarona kibr bilan jamoatchilik markazida
4 yil mobaynida o'tkazilgan birorta kechadan qolmaganini faxrlanib gapirib berishi mumkin edi. Tinimsiz ishlashni ko'rsatuvchi, istagan odamni ag'daradigan ter hidi u bilan hamisha hamroh edi. Biror joydan ketsa, o'rnini bildirib turardi. "Sizda buroma kalit bormi?" so'radi Uinston, quvurni birlashtirib turgan gaykani tutgancha. "Burama?" Parsons xonim ko'zlarini pirpiratib takrorladi. "Rosti bilmayman, balki bolalar." Qadam tovushlari eshitildi. Qushtak chalindi. Bolalar xonaga bostirib kirishdi. Parsons xonim kalit keltirdi. Uinston suvni tushirdi va ijirg'anib quvurdan chilimshiq sochlar tutamini tortib oldi. Keyin sovuq suvda barmoqlarini astoydil yuvdi va boshqa xonaga o'tdi. "Qo'lingni ko'tar", deb yovvoyilarcha tovushda unga qichqirishdi. Ko'rkamgina 9 yoshli bolakay stol ostidan chiqib unga o'yinchoq pistoletini o'qitladi. Undan 2 yosh kichik singlisi yog'och bilan nishonga oldi. Ikkalasi ham josuslar kiyimida. Yashil ishtoncha, qo'ng'ir ko'ylakda bo'lib, qizil galstuk taqqan edi. Uinston qo'lini ko'tardi, ammo yoqimsiz his ichida qoldi. Bolakay haddan ziyod g'azabda edi. O'yin emas, rosta kamiga o'xshardi. "Sen xoyinsan", chinqirdi bolakay. "Sen fikriy jinoyatchi. Sen Yevrosiyo josussan. Men seni otib tashlayman. Men seni bug'lab yuboraman. Men seni tuz shaxtalariga surgun qilaman." Ular uning atrofida birdan irg'ishlay boshladilar. Tinimsiz qichqirardilar. "Xoyin, fikriy jinoyatchi." Qizcha ham bolakayning har bir harakatini takrorlardi. Yaqinda odamxo'rlarga aylanadigan yo'lbarchalarning harakati uni biroz xurkitdi. Bolakayning ko'zlarida qat'iyatli shafqatsizlik. Uinstonni urish yoki tepkilash istagi aniq ko'rinardi va u bilardiki, tez orada bunga yetarli kuch ham bo'ladi. Biroz ulg'aysa bo'ldi. Yaxshiyam pistoleti haqiqiy emas hozircha, deb o'yladi Uinston. Parsons xonimning asabiy nazari goh Uinstonga tushar va yana bolalarga qaytardi. Bu xona yorug'roq edi va Uinston qiziqsinib qaradi. Ayolning ajinlariga rostdan ham chang qo'ngan edi. "To'polon qilishyapti", dedi u. "Osilganlarni ko'rishga olib bormaganim uchun xafa ular. Sababi shu, meni ular bilan borishga vaqtim yo'q. Tom hali beri ishdan kelmaydi. Nega biz qanday osishayotganini ko'ra olmaymiz?" bola vahshatli chinqirdi. "Qanday osishayotganini ko'rishni istayman. Osishlarni ko'rgim kelyapti", yalindi qizcha ham. Aylanib sakrar ekan, Uinstonning yodiga tushdi. Bugun kechqurun parkda Yevrosiyolik asirlarni urush jinoyatida ayblanganlarni osishadi. Bu mashhur tomoshani oyda bir marta o'tkazishadi. Bolalar bu ommaviy tomoshani ko'rishga olib borishlarini talab qilib xarxasha qilishadi. U Parsons xonimnikidan chiqib o'z eshigiga qarab ketdi. Dahlizda 6 qadam qo'yishga ulgurmadi hamki, nimadir orqa bo'yniga chidab bo'lmas og'irtib urildi. Xuddi qip-qizil cho'g'iga aylangan sim sanchilganday bo'ldi. U turgan joyda ortga o'girildi va Parsons xonim o'g'lini eshikka sudrab kirayotganini, bolacharm toshotkichini cho'ntagiga joylayotganini ko'rdi. "Goldstein!" bola eshik yopilishi oldidan baqirdi. Uinstonni hammasidan ham ko'proq onaning oqish yuzlarida aks etgan ilojsiz qo'rquv hayratga soldi. Uinston xonasiga qaytdi. Telegram oldidan tezda o'tib, bo'ynini silagancha stol oldida o'tirdi. Telegramda harbiy musiqa tindi va keskin harbiycha ovoz dag'al bir zavq bilan yangi suvda suzuvchi kallaning harbiy aslahalarini tasvirlay boshladi. Bu qala Islandiya va Ferer orollari o'rtasida langar tashlangan ekan. "Sho'rlik ayol", deb o'yladi u. "Bunaqa bolalar bilan vahshat hayotini kechirsa kerak. 1-2 yil o'tib, ular g'oyaviy yo'ldan ozishini fosh qilish uchun o'z onasini kechayu kunduz kuzatadigan bo'ladi.
Hozir deyarli barcha bolalar odamda qo'rquv uyg'otadi. Eng yomoni josuslar kabi tashkilotlar vositasida bolalarni bittalab jilovlab bo'lmas, yovvoyilarga aylantirishmoqda. Ayni paytda bu bolalarda partiya intizomiga qarshi isyon qilish istagini paydo qilmaydi. Aksincha, partiya va u bilan bog'liq hamma narsaga ehtirom ko'rsatadilar. Qo'shiqlar, namoyishlar, bayroqlar, yurishlar, o'quv miltiqlari bilan mashg'ulotlar, shiorlarni aytib baqirib chinqirish, katta og'aga itoat bari ular uchun sharafli mashg'ulotdir. Ularda begonalarga tuzum, dushmanlarga, xorijliklarga, xoyinlarga, zararkunandalarga, fikriy jinoyatchilarga nisbatan nafrat uyg'otiladi. 30 yoshli odamlar o'z bolalaridan qo'rqishi odatiy holga aylandi. Bu bejiz emas. Bir hafta bo'lgani yo'q. Times gazetasida yosh kuzatuvchi e'tirof etilgan ifodaga ko'ra, mitti qahramon nomaqbul iborani eshitib, fikriy politsiyasiga ota-onasini ushlab beribdi. Bo'yindagi og'riq pasaydi. Winston istar istamas ruchkani oldi, ammo hali nima yozmoqchi ekanini bilmasdan dafatan u yana O'Brien haqida o'ylay boshladi. Necha yil avval? 7 yil bo'lsa kerak. U tushida o'zini qop-qorong'i xonada borayotgan holda ko'rdi. Yonida o'tirgan kimdir unga dedi: "Biz qorong'ulik yo'q joyda ko'rishamiz." Bu gap sekin ravon aytildi. Buyruq emasdi, shunchaki gap edi. To'xtamay yurishda davom etgandi. O'shanda tushda bu so'zlar katta taassurot qoldirmagan edi. Faqat keyinchalik ular asta-sekin ahamiyat kasb eta boshladi. U eslay olmasdi. Bu uning O'Brien bilan ilk uchrashuvidan oldin bo'lganmidi yoki keyin, qachon bu ovoz O'Brienniki ekanini fahmladi. Buni ham eslay olmadi. Muhimi, ovozni tanib olgandi. U bilan qorong'ida gaplashgan kimsa O'Brien edi. Winston haligacha tagga yeta olmadi. Hatto ular ko'z urishtirib olganidan so'ng ham bila olmadi. O'Brien do'stimi yoki dushmani? Qolaversa, bu unchalik muhim emasdek. Ular o'rtasida anglash rishtasi paydo bo'ldi. Bu esa qandaydir do'stlik va dardoshlikdan ko'ra muhimroq. "Biz qorong'ulik yo'q joyda uchrashamiz", dedi O'Brien. Bu nimani anglatadi? Winston buni tushunmasdi. Ammo qandaydir bir tarzda angladiki, ular hali uchrashishadi. Telegramdagi ovoz to'xtadi. Dim biqiq xonani karnayning jarangdor, tantanavor ovozi to'ldirdi. Childoq ovoz davom etdi: "Diqqat, diqqat! Hozirgina Malabar jabasidan tezkor xabar olindi. Qo'shinlarimiz Janubiy Hindistonda shonli g'alabaga erishdilar. Menga sizlarga shuni xabar qilish topshirildiki, mazkur jang urush tugashini tezlashtirishi mumkin. Tezkor ma'lumotlarni tinglang." Yana noxushlik bo'lsa kerak, deb o'yladi Winston. Xuddi shunday. Yevrosiyo ordasining tormor etilishi, o'ldirilganlar va asir olinganlar borasidagi aql bovar qilmas raqamlardan so'ng e'lon o'qib eshittirildi. Kelgusi haftadan shokoladni taqsimlash me'yori 30 gramdan 20 gramga tushiriladi. Winston yana kekirdi. Jim sharob kayfi allaqachon tarqagan, faqat o'zidan keyin buzuq kayfiyat qoldirgandi. Telegram g'alabani nishonlash uchunmi yoki tortib olingan shokolad haqidagi o'ylardan chalg'itish uchunmi? Senga Okeaniya deb kuylay boshladi. Bu paytda tikka qotib turish shart edi, ammo u telegram ko'rmaydigan yerda edi. Senga Okeaniya madhiyasi yengil musiqaga almashdi. Winston telegramga orqa o'girgancha derazaga yaqin keldi. Kun hali ham ochiq va sovuq edi. Qayerdadir uzoqroqdan portlagan raketaning bo'g'iq guldirashi eshitildi. Oxirgi paytlarda Londonga haftasiga 20-30 ta raketa tushmoqda. Pastda shamol yirtilgan plakatni tortqilar, unda "Inksots" so'zlari tebranardi. "Inksots"
eng so'tsing muqaddas ustunlari. Yangi til, qo'sh fikr, o'tmishning o'zgaruvchanligi. Unda shunaqa bir tuyg'u paydo bo'ldi. U go'yo Ummon tubidagi o'rmonda tentirab yuribdi. Mahluqlar dunyosida kezayapti. O'zi ham mahluq, u yolg'iz edi. O'tmish o'lgan, kelajakni tasavvur qilib bo'lmaydi. Tirik odamlarning hech bo'lmasa bittaginasini uning tomonida deb ishonish uchun zarracha asos bormi? Partiya hukmronligi abadiy davom etmasligini bilish mumkinmi? Javob o'laroq ko'z o'ngida haqiqat vazirligining peshtoqidagi 3 shior paydo bo'ldi. Urush tinchlikdir, erk qullikdir, bilimsizlik kuchdir. U cho'ntagidan 25 sentlik tangani chiqardi. Bu yerda ham mo'jaz harflar bilan shu 3 shior yozilgan. Orqa tomoniga katta og'aning boshi. U hatto tangadan ham kuzatib turardi. Tangalarda, pochta markalarida, daftar kitob muqovalarida, bayroqlarda, plakatlarda, sigaret qutilarida, hamma joyda. Hamma joyda seni shu nazar ta'qib etadi va shu ovozlar qurshovidasan. Tushingda va o'ngingda, ishda va taom tanovul qilayotganingda, ko'chada va uyda, cho'mlish xonasida, to'shakda ta'qibdan qutilish yo'q. Bosh chanog'ing ichidagi bir necha santimetr kubdan bo'lak hech narsa o'zingniki emas. Quyosh ketgan, vazirlik binosidagi chirog'i o'chgan minglab derazalar, qala istiqomidagi o'qotar qurollar joylangan tuynuklardan qovog'ini uyardi. Ulkan piramidani ko'rib uning yuragi uyishardi. Bu ehrom juda mustahkam, uni zabt etish imkonsiz. Minglab raketalar ham uni buza olmas edi. U kundalikni kim uchun yozayotgani haqida o'yladi. Kelajak uchun, mozi uchun, ehtimol xayoldagi biror davr uchun. U shunchaki o'lim emas, butunlay yo'q qilinish kutmoqda. Kundaligini qo'lga aylantiradilar. O'zini bog'lantirib yuboradilar. Uning yozganlarini yer yuzidan ham, xotiralardan ham o'chirib yuborishdan avval faqat fikr politsiyasi o'qishi mumkin. Agar sening izing ham, hatto anonim yozilgan so'zing ham qolmasa, kelajakka qanday murojaat qila olasan? Telegram soat 14 ga bong urdi. 10 daqiqadan so'ng u ketishi kerak. 14:30 da u xizmatda hozir bo'lishi lozim. Ajabo, bong ovozi unga dadillik berdi. U haqiqatni gapiradigan yolg'iz arvohdir. Biroq bu haqiqatni hech kim eshitmaydi. Ammo u haqiqatni aytar ekan, dunyoda qandaydir rishta uzilmay turardi. Bu rishta o'zgalarga haqiqatni eshittirish emas, balki insoniylik merosi bo'lmish aqli solimligini saqlab qolish bilan turardi. U stolga qaytdi va peroni siyohga botirib yoza boshladi. Kelajakka yoki o'tmishga fikr erkin bo'lgan odamlar, bir-biridan farq qilgan va yolg'iz yashamaydigan, haqiqat mavjud bo'lgan va o'tmish yo'qqa aylantirilmaydigan zamonlarga bir tuslilik davridan, yolg'izlik davridan, katta og'a davridan, qo'sh fikr davridan salomlar bo'lsin. Men allaqachon o'lganman deb o'yladi u. U o'ylardiki, hozir fikrlarimni ifodalay boshlagach, ortga qaytib bo'lmas qadamni tashladim. Har bir harakatning oqibati, harakatning o'zida mujassamdir. U yozdi. Fikriy jinoyat o'limga olib kelmaydi. Fikriy jinoyatning o'zi o'limdir. Endi o'zining allaqachon marhum ekanini anglagach, imkon qadar uzoqroq yashash muhim. O'ng qo'lining ikkita barmog'iga siyoh tekkan edi. Shunaqangi mayda chuydalar seni sotib qo'yadi. Vazirlikdagi qandaydir isqovuch jonkuyar katta ehtimol bilan bu ayol bo'ladi. Masalan, o'sha malla soch pakana ayol yoki adabiyot bo'limidagi qora soch qiz. Siyohli barmog'iga ko'zi tushib, o'ylanib qoladi. Xo'sh, nega u tushlik paytida yozadi? U nega eski siyohli ruchkada yozgan? Nimani yozgan? Keyin kerakli yerga xabar qiladi. U yuvinish xonasiga kirdi va barmoqlarini qumqog'ozday qirtishlaydigan shu maqsadda ishlatishga mos donador jigarrang sovunda obdon yuvdi. U kundalikni stolning tortmasiga joyladi. Yashirsang, yashirmasang,
uni baribir topib olishadi. Hech bo'lmasa ular kundalik haqida bilib, olgan olmaganlarni aniqlash mumkin bo'ladi. Kitob tirg'ichiga soch tolasini qo'ysa, sezib qoladi. Barmog'ining uchi bilan oppoq qum donachasini kitob muqovasining chetiga qo'ydi. Mabodo unga teginishsa, qum urvog'i tushib ketadi. 1-qism, 3-bob. Winston tushida onasini ko'rdi. 10-11 yoshligida onasi birdan yo'qolib qolganini yodida. U bashang sochlari, tillarang, salobatli, kamgap, ohista harakat qiladigan ayol edi. Otasini unchalik eslay olmaydi. Sochi qora, ozg'in odam bo'lib, doimo bejirim qora kostyumda, nimagadir tuflisining takcharmi yupqa ekanini yodida qolgan va ko'zoynakda yurardi. Ikkalasi ham 50-yillardagi dastlabki siyosiy tozalashlarda yo'q qilingan. Ana, onasi undan ko'yida chuqurlikda edi. Qo'lida singilchasini ko'tarib olgan. Singlisini u deyarli eslay olmaydi. Faqat kichkinagina ozg'in chaqaloqligini, katta-katta ko'zlarini javdiratib, jimgina yotishini eslaydi. Pastlikdan ularning ikkalasi unga qarab turardi. Ular qayerdadir yerning ostida edilar. Quduqning tagidami, juda chuqur kavlangan qabr ichidami, chuqurga ketib borardilar. Ular go'yo cho'kayotgan kemaning ichida bo'lib, Winstonga qorayotgan suv aro boqib turardilar. U yerda hali havo bor edi va ular Winstonga boqar edilar. U ham ularni ko'rardi. Ammo ular bu yashil suvga botib cho'kib borardilar. Yana bir lahza o'tadi va suv ularni batamom manguga yutadi. U bahavo va yorug' yerda, ularni esa girdob simirmoqda. Ular pastga cho'kmoqda. Chunki u yuqorida. U buni tushunadi va ular ham buni tushunishlari yuzlarida aks etgan. Ularning yuzlarida ham, dillarida ham o'kinch yo'q edi. Faqat tushunish bor edi. Ular u yashashi uchun o'z o'limlari bilan tovon to'lashlari kerak. Zero tabiatning yo'rug'i shunda. Winston bu qanday yuz berganini bilmaydi. Ammo u tushida aniq bilardiki, onasi va singlisining hayoti uning hayotiga qurbon qilingan. Bu tushga xos bo'lgan manzara edi. Kunduzi o'ylaganlarini davom etadigan tushlardan biri edi. Uyg'ongandan keyin ham yangi, muhim g'oyalar va faktlar esda qoldi. Onasining deyarli 30 yil avval yuz bergan o'limi shu qadar fojiali va alamli bo'lgani, bugun o'shanday fojiani takrorlash imkonsizligi Winstonning xayoliga keldi. Fojia o'ylardi u. Eski zamonlarda bo'lgan. U zamonlarda shaxsiy hayot, muhabbat va do'stlik bor edi. Odamlar oila qurardilar, bir-birlarini himoya qilardilar. Buning uchun sabab izlab o'tirmasdilar. Onasini eslash uning yuragini parcha-parcha qildi. Chunki onasi uni sevaroq o'ldi. U hali yosh va xudbin edi. Onasiga muhabbat bilan javob qilishni bilmasdi. Onasi esa qandaydir bir tarzda qanday ekanligini u eslay olmaydi. O'zini sadoqat yo'lida qurbon qildi. Bu sadoqat o'ta shaxsiy va barqaror tuyg'u edi. U tushundiki, bugun bunaqa bo'lishi mumkin emas. Bugun qo'rquv, nafrat va og'riq bor, ammo tuyg'ular yo'q. Chuqur va murakkab alam yo'qdir. Bularning barini u yashil suv ichidan yuzlab chaqirim chuqurlikdan barini cho'kayotgan holida unga boqib turgan onasining va singlisining ko'zlaridan o'qib oldi. U to'satdan pakana, chayir o'tlar o'sgan o'tloqda paydo bo'ldi. Yoz edi. Qush uchayotgandi, kech tushayotgandi. Quyoshning zarrin nurlari yerni tillarangga burkagandi. Bu manzara uning tushlariga tez-tez kirardi. Hayotda bunaqa joyni ko'rgan ko'rmaganini aniq ayta olmaydi. Winston o'zicha bu joyni oltin yurt deb atardi. Bu qurib qarigan kemiruvchilar qirtishlagan o'tloq edi. Unga yondosh so'qmoq bor. U yer bu yerda kalamush uylari ko'zga tashlanardi.
maydonning narigi tomonida panjarada terilgan budaning shoxlarini shamol tebratar, qalin barglar shodasi ayol sochlari kabi to'lqinlanib shovullardi. Qayerdadir shu atrofda tinch sokin anhor oqardi. Anhorda oq tol shoxlari ostida qizil ko'z baliq suzib yurardi. O'tloq oralab u tomonga o'sha qora sochli qiz kelayotgandi. U bir harakat bilan kiyimini yechdi va ijirg'ini uzoqqa uloqtirdi. Badani oppoq va silliq edi, ammo xohish istakni uyg'otmasdi. Bu badanga u hatto qaramadi ham. Uni juvonning kiyimini bir harakat bilan uloqtirishi hayratga soldi. O'zining nazokati va beparvoligi bilan bu harakat butun madaniyatni, yaxli ta'limotni yo'q qildi go'yo. Katta og'a ham, partiya ham, fikr politsiyasi ham qo'lning ajib bir siltovi bilan yo'qlikda uloqtirildi. Bu harakat ham eski zamonlardan qolgan edi. Uniston tilida Shakespeare so'zi bilan uyg'ondi. Telegram quloqni qomatga keltiradigan, bitta notada 30 soniya davom etadigan dahshatli hushtak chaldi. 07:15. Xizmatchilar uyqudan uyg'onadigan vaqt. Uniston to'shakdan uzilib chiqdi. U yalang'och yotardi. Chunki tashqi partiya a'zolariga bir yilga bor yo'g'i 3000 kiyim taloni berilardi. Pijamaning o'zi 600 talon turardi. U kursiga osilgan eski korjomasi va ishtonni oldi. 3 daqiqadan so'ng jismoniy mashqlar boshlanadi. Uniston yo'talning zo'ridan yarim bukchaydi. Hamisha tush ko'rgandan keyin yo'tal tutardi. Yo'tal o'pkasini shu qadar zo'riqtirardiki, u yelkasini to'shakka berib, bir necha bor chuqur nafas olib, o'ziga keldi. Tomirlari zo'riqqanday taranglashdi va varikoz yarasi qichimsiray boshladi. 30 dan 40 qacha bo'lganlar guruhi. Ayol kishining o'tkir ovozi jarangladi. 30 dan 40 qacha bo'lganlar guruhi. Joyingizni egallang. 30 dan 40 qacha bo'lganlar. Uniston telegram qarshisida tek turdi. U yerda allaqachon muskullari bo'rtgan, kalta ishton va gimnastika poyabzalini kiygan nisbatan yosh ayol paydo bo'lgandi. Qo'llarni bukish va cho'zish, baqirdi ayol. Sanoq bo'yicha bajaramiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 Quvnoqroq, o'rtoqlar, jonliroq. 1 2 3 4 1 2 3 4 Yo'talning og'rig'i tushning taassurotlarini daf qilishiga hali ulgurmagan. Mashqlarning shiddati esa xushni yana joyiga keltirdi. Gimnastikachilar kabi rohatdan qovog'ini uyganday ko'rsatib, qo'llarini beixtiyor cho'zib va bukib Uniston olis bolalik yillarining g'ira-shira xotiralari tomon yo'l oldi. Bu juda qiyin edi. 50-chi yillargacha kechgan barcha hodisalar xotiradan o'chib ketgan. Biror yerda yozib qo'yilgan bo'lmasa, xotirangda hatto o'z hayoting chiziqlari ham xira tortardi. Sen buyuk hodisalarni eslaysan, ammo ular aslida yuz bermagan bo'lishi ham mumkin. Voqeaning tafsilotlari yodingda, ammo o'sha muhitni his eta olmaysan. Bo'mbo'sh, uzoq, hech narsa yuz bermagan davrlar ham bor. Avval hammasi boshqacha edi. Hatto mamlakatlarning nomlari va xaritadagi joylari ham boshqacha edi. Birinchi parvoz mintaqasi, masalan, avval boshqacha atalardi. U Angliya yoki Britaniya deb nomlanardi. London esa Uniston buni ozmi ko'pmi aniq xotirlardi. Hamisha London deb atalgan. Uniston mamlakat urush holatida bo'lmagan biror zamonni aniq eslay olmaydi. Biroq uning bolalik davrida bir qadar uzoq tinchlik bo'lgan. Chunki havo hujumidan ogoh etuvchi ovoz yangraganda hamma dovdirab qolgani esida. Ehtimol o'shanda atom bombasini Kolchesterga tashlagan edilar. Hujumning o'zini u eslay olmadi. Ammo shu narsa yodidaki, otasi uning qo'llarini mahkam tutib pastga olib tushgan. Tushavergan, tushavergan. Ular qayergadir yer ostiga tushib ketayotgandilar. Oyoq ostida g'ijirlagan aylanma zina. Aylana ketdan aylana.
U charchab qolgan, mung'irlagan va ular to'xtab dam olishgan. Onasi esa har doimgiday ulardan ancha orqada o'ychan va sekin yurgan. U emizikli bolasini qo'lga olgancha kelardi. Ehtimol qo'lida choyshabdir. Uniston o'sha paytda singlisi tug'ilmagandimi, yo'qmi, buni aniq eslay olmaydi. Nihoyat ular odamga to'la sirshovqin joyga keldilar. U tushundiki, bu metro bekati edi. Toy zaminda odamlar o'tirardi. Boshqalari temir o'rindiqlarda tiqilib o'tirardi. Uniston ota-onasi bilan yerdan joy topishdi. Ularning yonida o'rindiqda chol va kampir o'tirishardi. Chol bejirim qora kostyumda va ensasiga surtilgan qora kepkada bo'lib, soch-soqollari oppoq edi. Uning yuzlari qizarib ketgan, moviy ko'zlarida yosh miltillardi. Undan jinsharob hidi anqirdi. Hid butun badandan kelardi. U go'yo jinsharob bilan shunchalik terlardiki, uning ko'z yoshlari ham sof jinsharobdan bo'lsa kerak deb o'ylash mumkin edi. Chol mast edi, ammo uning butun ko'rinishi og'ir va chidab bo'lmas kulfatni ifoda etardi. Uniston o'zining bolalarga xos aqli bilan gumon qildiki, uning boshiga chidab ham tuzatib ham bo'lmas mutxish musibat tushgan. U fojia nimada ekanini tushundi. Cholning sevimli insonini o'ldirishgan. Ehtimol kichkina nabirasi o'lgandir. Har 2 daqiqada chol takrorladi. Ularga ishonish kerak emas edi. Axir onasi aytgandim-ku, aytmagandimmi? Mana ularga ishonish qanday bo'ldi? Men doim aytganman, bu buzg'unlarga, quzg'unlarga ishonmaslik kerak edi. Ishonib bo'lmaydigan quzg'unlar kimlar edi? Uniston u yog'ini eslay olmaydi. O'sha paytlardan beri urush tinimsiz davom etadi. Garchi jiddiy aytganda, bu aynan bitta urush emas, bir necha oy, yana uning bolalikdagi yillari, Londonning o'zida tartibsiz ko'cha urushlari bo'ldi. Xotiralarda nimalardir juda aniq saqlangan. Ammo o'sha yillarning tarixini o'rganish, kim bilan va qachon urushganligini aniqlash butkul imkonsiz. Hozirgi tarixga mos kelmaydigan na birorta yozma hujjat, na bir og'zaki so'z qoldirilmagan. Endi masalan 1984-yilda, agar hozir 1984-yil bo'lsa, Okeaniya Yevrosiyo bilan urushadi va Ostosiyo bilan ittifoqchi hisoblanadi. Na omma oldida va na yuzma-yuz. O'tmishda bu uch mamlakatning munosabatlari boshqacha bo'lgan, tilga olinmaydi. Okeaniya bor yo'g'i 4 yildan beri Yevrosiyo bilan jang qilayotgani va Ostosiyo bilan do'stlashgani Uniston juda yaxshi biladi. U buni bektixcha biladi. Shuning uchun biladiki, uning xotirasi to'liq nazoratga olinmagan. Rasman ittifoqchi va dushman hech qachon almashmagan. Okeaniya Yevrosiyo bilan urushmoqda va demak, Okeaniya Yevrosiyo bilan hamisha urushgan. Bugungi dushman hamisha mutlaq yovuzlik timsolidir. Demak, na o'tmishda, na kelajakda u bilan yarashishni tasavvur qilib bo'lmaydi. Eng dahshatlisi, u belini orqaga qayirar ekan, hozir ular qo'llarini belga qo'yib, tanani aylantirish mashqini bajarayotgandilar. Bu umurtqa uchun foydali emish. 100-chi, 1000-chi marta o'yladi. Eng dahshatlisi, bularning bari haqiqat bo'lishi mumkin. Agar partiya o'z qo'llarini o'tmishga uzatib, u yoki bu hodisaga hech qachon bo'lmagan desa, bu qiynoqdan ham, o'limdan ham og'ir bo'larmidi? Partiya uqtirishcha, Okeaniya hech qachon Yevrosiyo bilan ittifoqchi bo'lmagan. Uniston Smit aniq biladiki, bor yo'g'i 4 yil avval Okeaniya Yevrosiyo bilan ittifoqchi edi. Ammo bu bilim qayerda saqlanadi? Faqat uning ongida. U esa nima bo'lganda ham yaqinda yo'q qilinadi. Agar partiya tiqishtirgan yolg'onni hamma qabul qilsa, agar barcha hujjatlarda ayni bitta hikoya takrorlansa, bu yolg'on tarixga kiradi va haqiqatga aylanadi. O'tmishni boshqara olgan deyiladi partiya shiorida. Kelajakni ham boshqaradi. Bugunni boshqargan o'tmishni ham boshqaradi. Biroq o'tmish
tabiatan o'zgaruvchan bo'lsa-da, hech qachon o'zgartirilmagan. Hozir haqiqat bo'lgan narsa avvalgi asrlarda ham, keyingi asrlarda ham mangu haqiqatdir. Hammasi juda oson. O'z xotirang ustida tinimsiz g'alaba qilishing kerak. Bu voqelikni bo'ysundirish deb ataladi. Yangi tilda qo'sh fikr. "Tamom", dedi gimnastika muallimasi. Biroz yumshab, Winston qo'llarini tushirdi va sekin chuqur nafas oldi. Uning aqli qo'sh fikrning chalkash so'qmoqlarida kezib yurardi. Bila turib bilmaslik, haqiqatni bila turib uydirmani gapirish, bir-birini inkor etadigan ikki fikrni bir vaqtda qabul qilish, ikkalasiga birdek ishonish, mantiqni mantiqqa qarshi qo'yish, axloqiylikka da'vo qilgan holda amalda uni rad etish demokratiya bo'lishi mumkin emas deya, lekin partiya demokratiya posboni ekaniga ishonish, unutish lozim bo'lmagan bo'lgan narsani unutish va yana kerak bo'lganda uni qayta eslash, yana darhol unutish va asosiysi bu jarayonni jarayonning o'zida qo'llash, eng nozik jihati ongli ravishda ongsizga aylanish va ayni paytda o'zingni aldayotganingni anglamaslik. Hatto qo'sh fikr nima ekanligini qo'sh fikrsiz anglash mumkin emas. Muallima yana diqqat qilishni buyurdi. Endi ko'ramiz. Kim o'zining oyog'i boshmaldog'ini ushlay oladi? U jo'shib gapirardi. Beldan egiling, o'rtoqlar. 1-2, 1-2. Winston bu mashqni juda yomon ko'rardi. Dumbadan to tovonigacha og'riq turardi. Kamiga uning yo'tali qo'zib qolardi. Uning o'y-xayollardan olgan shirin o'kinchi yo'qoldi. O'tmish nafaqat o'zgartirilgan, o'yladi u, balki butkul yo'q qilingan. Barcha hujjatlar yo'q qilingan bo'lsa, eng ayon faktni ham qanday tasdiqlaysan? U katta og'a haqida dastlab qaytishda eshitganini eslab ko'rish ketirishdi. 60-yinchi yillarda bo'lsa kerak. Biroq endi buni eslab bo'larmidi? Partiya tarixida katta og'a inqilobining rahnamosi va qo'riqchisi o'laroq eng dastlabki kunlardan qayd etilgan. Albatta, uning qahramonliklari bosqichma-bosqich tarix qariga surilib borar. Allaqachon 40-chi va 30-chi yillarning hali kapitalistlar silindr shlyapalarini kiyib, London ko'chalarida hashamatli yaltiroq avtomobillarda va shisha oynali otliq izvoshlarda yurgan afsonaviy dunyosiga yetib borganda, bu afsonalarda qanchalik haqiqat va qanchalik to'qma borligi noma'lum. Winston hatto partiyaning o'zi qachon paydo bo'lganligini bilmaydi. Har holda insot so'zi 1960-yilgacha eshitmagan. Ehtimol bu so'z eski tildagi shaklda ingliz sotsializmi? Bu avval ham bo'lgandir. Hamma narsa tuman ichiga qorishib ketgan. Darvoqa, gohida oshkora yolg'onni ham tutib olish mumkin. Masalan, partiya tarixi kitoblarida partiya o'choqni ixtiro qilgani haqidagi gaplar yolg'on. O'choqlarning ilk bolalik yillarida ham ko'rganini eslaydi. Ammo hech narsani isbotlab bo'lmaydi. Guvohlar ham, hujjatlar ham yo'q. U faqat bir marta tarixiy faktning soxtalashtirilganini ko'rsatuvchi rad etib bo'lmas hujjatli dalilni o'z qo'llarida ushlab ko'rgan. Bu ham Smith shallaqi ohangda chaqirish eshitildi. 6079 Smith U. Ha, siz. Pastroq egiling. Qo'lingizdan keladi. Harakat qilib ko'rmayapsiz. Pastroq. Bu boshqa gap, o'rtoq. Endi guruhdagi hamma erkin, menga qaranglar. Winston issiq terga botdi, ammo yuzi butkul hissiz edi. Xavotirlanish ko'rsatilmasin. Norozilik ko'rsatilmasin. Ko'zing sal pirpirasa bo'ldi. O'zingni fosh qilasan. U kuzatib turardi. Muallima qo'llarini tepaga ko'tardi. So'ng unchalik nafosat bilan bo'lmasa-da, havas qilgulik tirishqoqlik va aniqlikda egilib poyabzalning uchini barmoqlari bilan ushlardi. Mana, xuddi shunday o'rtoqlar. Sizlar ham
shunday qila olishingizni ko'rmoqchiman. Menga yana bir marta qarang. Men 39 yoshdaman va mening 4 ta bolam bor. Qarang endi, u yana egildi. Ko'ryapsizmi, mening tizzalarim bukilmagan. Sizlar ham agar istasangiz, hammangiz shunday qila olasiz. U qaddini tiklar ekan, qo'shib qo'ydi. Hammangiz 45 yoshgacha bo'lgan, hamma oyog'ining uchini ushlay oladi. Biz frontning oldingi saflarida jang qilish imkoniyatiga ega bo'lmadik. Biroq biz o'zimizni jangga tayyor holda tutib turishimiz mumkin. Malabar frontidagi yigitlarimizni esga oling. Suzuvchi qalalarimizdagi dengizchilarimizni eslang. Yana bir marta urining. Yaxshi o'rtoq. Ancha yaxshi. Ayol Unistonni maqtadi. U keskin harakat bilan tizza bukmay, oyoq barmoqlarini ushlay oldi. Bir necha yildan beri birinchi marta ushladi. Birinchi qism, 4-chi bob. Telekranning juda yaqinlikka qaramasdan beixtiyor chuqur xursinish bilan Uinston o'z ish kunini boshladi. So'z yozgichni o'ziga yaqinlashtirdi. Puflab mikrofondan changni tushirdi va ko'zoynagini taqdi. Keyin stolning o'ng tomonidagi pnevmatik quvurdan otilib chiqqan 4 ta qog'oz o'ramini tekislab, qistirg'ich bilan qotirib qo'ydi. Xonachasining devorlarida 3 ta tuynuk bor edi. So'z yozgichning o'ng tomonida bosma topshiriqlar uchun kichik pnevmatik quvur, so'l tomonida kattarog'i gazetalar uchun va qo'l uzatsa yetadigan yondosh devorda sim pardali katta tuynuk. Bu oxirgisi keraksiz qog'ozlar uchun. Vazirlikdan minglab, 10 minglab bunaqa tuynuklar bor. Nafaqat har bir xonada yo'laklar va dahlizlarda ham har qadamda bor. Nima uchundir ularni xotira tuynuklari deyishardi. Agar kimdir keraksiz hujjatdan qutulmoqchi bo'lsa yoki yerda biror qog'oz parchasini ko'rib qolsa, u beixtiyor yaqin tuynukdagi qog'oz yutqichni ochib, qog'ozni unga tashlab yuborardi. Uni issiq havo oqimi yutar va binoning ichida joylashgan ulkan otashgohga jo'natardi. Uinston 4 ta tekislangan qog'ozni ko'rib chiqdi. Har birida 1-2 satrli topshiriq, telegraf tilida yozilgan, bu yangi til bo'lmasa-da, yangi til so'zlaridan iborat edi va vazirlikda faqat ichki iste'mol uchun qo'llanilardi. Topshiriqlar shunday tusda edi. Times 17.03.84 Nutko aylantirish Afrika aniqlash. Times 19.12.83 Tor kvartal rejasi 83 bosma xatolar keltirishi bugungi son bilan. Times 14.02.84 Farvas bayonoti aylantirish shokolad aniqlash. Times 03.12.83 Qo'sh plus bayon etilgan talab KO tilga olinganlar shaxslar qayta yozish oralab yuqoriga taxlamlar. Uniston sokin bir qoniqish bilan 4-chi varaqni chetroqqa surib qo'ydi. Bu juda nozik va mas'uliyatli topshiriq. Uni oxirida bajargan ma'qul. Qolgan 3-tasi odatiy topshiriqlar. Garchand 2-chisi uchun ehtimol raqamlarni sinchkovlik bilan tekshirishga to'g'ri keladi. Uinston telekranga eski sanalar so'zlarini terdi. Timesning eski sonlarini so'radi. Bir necha daqiqadan so'ng pnevmatik quvur orqali bu sonlar kelib oldiga tushdi. Varaqlarda gazeta maqolalari va xabarlari bo'lib, ularni u yoki bu sabablarga ko'ra o'zgartirish yoki rasmiy til bilan aytganda tuzatish lozim edi. Masalan, Timesning 17 martadagi xabaridan ma'lum bo'lishicha, yaqinda katta og'a o'zining nutqida Janubiy Hind jabhasida sokinlik bo'lishini va Yevrosiyo qo'shinlari Shimoliy Afrikada tezda hujumga o'tishlarini bashorat qilgandi. Ammo Yevrosiyoliklar Janubiy Hindistonda hujumga o'tdilar. Shimoliy Afrikada hech qanday harakat qilmadilar. Katta og'aning nutqidagi shu jumlani shunday qayta yozish kerakki,
katta og'a voqealarning aslida yuz berganidek bashorat qilgan bo'lsin. Yoki yana shu Times 19 dekabrdagi sonida 1983-yilning 4-kvartalida, ya'ni 9-3 yillikning 6-kvartalida iste'mol mahsulotlari ishlab chiqarishning rasmiy taxminini chop etgandi. Bugungi sonda amaldagi ishlab chiqarish ko'rsatkichlari chop etilgan bo'lib, ma'lum bo'lishicha rasmiy taxmin butkul xato bo'lgan ekan. Winston bugungi raqamlarga mos kelishi uchun dastlabki raqamlarni aniqlashtirishi lozim edi. 3-chi varaqda juda oddiy. 1 daqiqada tuzatib qo'ysa bo'ladigan xato haqida so'z borardi. Uzoq emas. Shu yilning fevralda Farovonlik vazirligi 1984-yilda shokolad taqsimoti me'yorini o'zgartirmaslikka va'da bergandi. Rasmiy tilda aytganda qat'iy taqiqlangandi. Aslida esa Winston ham buni telegramdan eshitdi. Shu haftaning oxirida tarqatiladigan shokolad miqdorini 30 gramdan 20 gramga kamaytirishga qaror qilindi. Endi u gazeta xabaridagi eski va'dani aprelda me'yor qisqartirilishi ehtimoli borligi haqidagi boshqa matn bilan almashtirib qo'ysa kifoya edi. Dastlabki 3 topshiriqni bajarib bo'lgach, Winston so'z yozgichdan olingan tuzatilgan nusxalarni Times'ning tegishli sonlari bilan biriktirib, pnevmatik quvur orqali jo'natib yubordi. Keyin deyarli g'ayri-shuuriy tarzda olingan varaqlarni va o'zining ishlash paytida yozgan qaydlarni yoqib yuborish uchun xotira tuynugiga tiqdi. Pnevmatik quvurlar ulangan ko'z ko'rmas labirintlarda nima yuz berilishi u aniq bilmasdi. Faqat umumiy tasavvurga ega edi. Gazetaning tegishli soniga oid barcha tuzatishlar jamlanib, tekshirilgach, uni yangidan chop etishadi. Eski nusxalarni yo'q qilishadi va o'rniga yangi tuzatilganini tiqib qo'yishadi. Nafaqat gazetalar, balki kitoblar, jurnallar, broshyuralar, plakatlar, varaqlar, filmlar, fonogrammalar, karikaturalar, fotosuratlar, siyosiy va g'oyaviy ahamiyatga ega bo'lishi mumkin bo'lgan barcha adabiyot va hujjatlar uzluksiz tuzatib turiladi. Har kuni va hatto har daqiqa o'tmish bugungi kunga muvofiqlashtiriladi. Shuning uchun partiyaning har qanday bashorati hujjatlar bilan tasdiqlanadi. Yozuvlarda kun ehtiyojiga zid bo'lgan birorta xabar, birorta fikr bo'lishi mumkin emas. Tarixni ko'hna teriga ishlov berganday, har kuni qirtishlab, tozalab, yangitdan yozishadi. Qancha zarur bo'lsa, shuncha o'zgartirishadi. Keyin buning soxta ekanligini isbotlaydigan biror yo'l qolmadi. Hujjatlar bo'limining eng katta shubasida bu shuba Winston ishlaydigan shubadan ham juda katta edi. Yo'qotish va almashtirish lozim bo'lgan gazetalar, kitoblar va boshqa nashrlarning barcha nusxalarni izlab topish hamda jamlash bilan shug'ullanishardi. Times gazetasining siyosiy xatolar va katta og'aning xato bashoratlari tufayli o'nlab marta qayta chop etiladigan soni taxlamda baribir avvalgi sana bilan tiqib qo'yiladi. Uni inkor etadigan birorta nusxani qoldirilmaydi. Kitoblar ham qayta-qayta yig'ib olinadi, o'zgartiriladi. Ammo bu o'zgarishlar haqida aytilmaydi. Winston oladigan va bajarilgach darhol yo'q qilinadigan buyruqlarda ham soxtalashtirish haqida gapirilmaydi. Balki xatolar, buzib talqin qilingan iqtiboslar, pisandalar, aniqlashtirish uchun tuzatiladigan bosma xatolar aytiladi. Umuman olganda, o'ylaydi u, Farovonlik vazirligining arifmetikasini o'zgartirish, hatto soxtalashtirish emas. Bu bir safsatani boshqa safsata bilan almashtirish, xolos. Sening yozgan materialing, jo'yali aytganda, voqelikdagi hayotga aloqasiz, hatto ochiqdan ochiq yolg'onni yozsang ham, dastlabki statistika ham uning o'zgartirilgan varianti kabi soxta bo'ladi. Ko'pincha uni to'qib chiqarishga to'g'ri keladi. Masalan, Farovonlik vazirligi 4-kvartalda
145 million juft poyabzal ishlab chiqarishni rejalangandi. Xabar qilishadiki, Haqqoniy hayotda 62 million juft poyabzal ishlab chiqarilgan. Winston esa rejani qayta yozib, undagi raqamni 57 millionga o'zgartiradi. Chunki reja har doimgidek oshirib bajarilgan bo'lishi lozim. Har holda 62 million 57 millionga yoki 145 millionga nisbatan haqiqatga yaqinroq emas. Mamlakatda oyoq kiyim umuman ishlab chiqarilmagan deb taxmin qilish ham mumkin. Yana ham ehtimol, qancha ishlab chiqarilganini hech kim bilmaydi va bilishni ham istamaydi. Faqat bir narsa ma'lum. Har kvartalda qog'ozda astronomik sonlarda poyabzal ishlab chiqariladi. Ayni paytda Okeaniya aholisining yarmi oyoq yalang yurardi. Xuddi shunday har qanday katta yoki kichik hujjatlar ham shu holda. Hammasi sharpalar dunyosi bag'riga singib ketadi. Hatto bugungi sanani ham aniq bila olmaysan. Winston yo'lakning u tomonidagi shisha xonachaga qaradi. U yerda Tillotson ismli qoramtir iyakli saramjon sarishta odamcha gazeta taxlamini tizzasiga qo'yganicha so'z yozgich mikrofoniga yopishib, jon jahdi bilan mehnat qilardi. U go'yo barcha gaplar o'zi va telegram o'rtasida qolishni istagandek ko'rinardi. U boshini ko'tardi va uning ko'zoynaklari Winston tomonga dushmanona yaltiradi. Winston Tillotsonni deyarli bilmasdi va u nima bilan mashg'ulligini ham tasavvur qila olmasdi. Hujjatlar bo'limi xodimlari bir-biri bilan qilayotgan ishlari yuzasidan gaplashmas edi. Ikki tomonda xonalar bo'lgan derazasiz yo'lakda qog'ozlar shildirashi va so'z yozgichga ming'irlayotgan ovozlar ichra 10 dan ziyod odamlar yillar bo'yi birga ishlardiki, Winston hatto ularning ismini ham bilmasdi. Holbuki ularni shu qavatda u yoqdan bu yoqqa shoshib ketayotganlarni ko'rar, 2 daqiqa nafratda qo'llarini silkitishardi. Qo'shni xonadagi anavi mallasoch pakana ayol kun bo'yi matbuotni varaqlab, bo'g'landirib yuborilgan. Demakki, hech qachon yashamagan odamlarning familiyalarini gazetalardan o'chirish bilan shug'ullanadi. Muayyan ma'noda bu mashg'ulot unga mos. 2 yil avval uning erini bug'latib yuborishgandi. Winstondan bir necha xona narida kalta, beyoqshov, parishon xotir maxluq o'tirardi. Bu Ampleford ismli kimsa bo'lib, qofiya va hijolar bo'yicha usta edi. Sheriyatning andozalarini rasmiy aytganda namunaviy matnlarni tayyorlardi. Bu matnlar g'oyaviy bo'sh bo'lsa-da, u yoki bu sabab bilan antologiyalardan olinib tashlashi mumkin emasdi. 50 dan ziyod odam ishlaydigan bu yo'lak hujjatlar bo'limining ost bo'limi. Aytish mumkinki, murakkab organizmdagi bir hujayrasi edi xolos. Uzoqroqda, yuqoriroqda, quyida xizmatchilar gala-gala bo'lib, tasavvurga sig'mas ko'plab topshiriqlarni bajarishardi. Bu yerda o'z muharrirlari, noshirlari, matbaachilariga ega bo'lgan katta bosmaxonalar va mukammal aslahalangan studiyalar fotosuratlarni soxtalashtirish bilan mashg'ul edi. Bu yerdagi teledasturlar bo'limi o'z muhandislari, rejissyorlari va yaxlit artistlar guruhlari bilan begona ovozlarni o'xshatishga mashg'ul edilar. Bunda referentlar to'dasi, taftish qilinadigan kitoblar vaqtli matbuot ro'yxatini tuzish bilan band edi. Tuzatilgan hujjatlar, saqlanadigan ulkan omborlar va asl nusxalarni yo'q qiladigan yashirin otashgohlar ishlab turardi va qayerdadir, qayerdaligi noma'lum siyosiy yo'nalishni anonim tarzda belgilab beradigan rahbariy miya ishlardi. Uning ko'rsatmalariga muvofiq o'tmishning bir qismini saqlash, boshqa qismini soxtalashtirish va uchinchi bir qismini izsiz yo'qotish lozim edi. Yaxlit hujjatlar bo'limi Haqiqat vazirligining bir tarkibiy qismi edi. Vazirlikning bosh vazifasi o'tmishni qayta yaratishgina emas, balki Okeaniya aholisini gazetalar, filmlar, darsliklar
teleko'rsatuvlar, pyesalar, romanlar, barcha turdagi axborot va qo'llanmalar bilan ta'minlash va ko'ngil ochish, bu haykaldan to shiorgacha, lirik she'rdan to biologik tadqiqotgacha, maktab husnixatdan yoki to yangi til lug'atlarigacha hammasini qamrab oladi. Vazirlik nafaqat partiyaning turli tuman ehtiyojlarini ta'minlaydi, balki shunga o'xshash, ammo saviyasi pastroq proletariatga mos axborot mahsulotlarini ham tarqatadi. Proletar adabiyoti, musiqasi, dramaturgiyasi va umuman ko'ngilochar mahsulotlar bilan shug'ullanadigan yaxlit bo'limlar tarmog'i mavjud edi. Bu yerda sport, jinoyatchilik xronikasi va munajjimlar bashoratidan boshqa narsa bosilmaydigan sariq chaqalik gazetalar, shovshuvbob 5 sentli novellalar, uyatsiz filmlar, versi faktor deb ataladigan maxsus kaleidoskopda mexanik tarzda yaratiladigan sentimental qo'shiqlar ishlab chiqarilardi. Hattoki yangi tilda porno bo'lim deb ataladigan bo'linma ham bo'lib, u eng faqsh mavzularda pornografiya ishlab chiqarardi. Uni muhrlangan yopiq paketlarda jo'natishar, bevosita tayyorlovchilarni hisobga olmaganda partiya a'zolari uni ko'rishlari man etilgandi. Winston ishlab turganda pnevmatik quvur yana 3 ta buyurtmani puflab chiqardi. Ular juda jon topshiriqlar edi va u 2 daqiqa nafrat boshlanishdan avval ularni saramjonlab qo'ydi. Nafrat tugagach, u o'z xonasiga qaytdi va javondan yangi til lug'atini qo'lga oldi. So'z yozgichini uzoqqa surib qo'ydi. Ko'zoynagini artib, kunning asosiy topshirig'ini bajarishga kirishdi. Winstonning hayotdan olinadigan eng katta zavqi ham shu ishi edi. Ishi asosan zerikarli, bir tusdagi ishlardan bo'lsa-da, gohida shunaqa ishlar ham tushardiki, ularga xuddi matematik masala yechayotgandek butun diqqatini jamlaysan. Ayrim narsalarni soxtalashtirishda inksots aqidalari va partiya sendan nimani istashi haqidagi tasavvurlarnigina tayanasan xolos. Bunday topshiriqlarni Winston a'lo darajada bajardi. Unga hatto Times'ning mutlaqo yangi tilda yozilgan boshqa maqolalarini tuzatishni ham ishonib topshirardi. U ertalab chetga surib qo'ygan 4-chi topshiriqni qo'lga oldi. Times 03-12-83 qo'sh plus bayon etilgan talab KO tilga olinganlar shaxslar emas. To'liq qayta yozish oralab yuqoriga taxlamlar. Eski tilda odatiy ingliz tilida bu taxminan quyidagilarni eslatardi. Times gazetasining 1983-yil 3-dekabr sonida katta og'aning mamlakat bo'yicha buyrug'i juda qoniqarsiz bayon etilgan. Mavjud bo'lmagan shaxslar tilga olingan. To'la qaytadan yozing va o'z variantingizni arxivga jo'natishdan oldin rahbariyatga havola eting. Winston xato maqolani o'qib chiqdi. Uning fikricha, buyruqning kattagina qismi SQM tashkilotini maqtashga bag'ishlangan. Bu tashkilot suzib yuruvchi qalalar matroslarini sigaretlar va boshqa iste'mol mahsulotlari bilan ta'minlashga mas'ul edi. Ichki partiyaning ta'sirlari arbobi qandaydir o'rtoq Eteris alohida tilga olingandi. Uni 2 darajali buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlashgandi. 3 oydan keyin aytilmagan sabablarga ko'ra SQM to'satdan tarqatib yuborildi. Uziris va uning xodimlari endi nazardan qolganini taxminan qilish mumkin edi. Bu o'zgarish haqida na gazetalarda va na telegram orqali xabar berilgan. Bunga ham hayratlanmasa bo'ladi. Siyosiy xato qilganlarini sud qilish va hatto oshkora fosh qilishga odatlanilmagan. O'z aybini bo'yniga olib, tazarru qilgach qatl etiladigan xoinlar va fikri buzuqlarning oshkora sud qilinishi bilan kechadigan va minglab odamlar yo'q qilinadigan
tozalashlar maxsus tomosha bo'lib, tez-tez o'tkazilmas, bir necha yilda bir marta yuz berardi. Partiyani norozi qilganlar shunchaki yo'qolib qolardi va ular haqida boshqa hech kim hech narsani bilmas va eshitmas edi. Ularga nima bo'lganini taxmin qilishning foydasi yo'q. Ularning ayrimlari tirik qolgan bo'lishi ham mumkin. Shu tarzda Uinsonning 30 ga yaqin tanishlari yo'qolgan, ota-onasini aytmasa ham bo'ladi. Uinson qog'oz qistirgich bilan burnini yengil qashlab qo'ydi. Qarama-qarshi xonada o'rtoq Tillotson avvalgiday mikrofonga qapishib, sirli shivirlardi. U boshini ko'tardi. Uning ko'zoynagi yana yovqarash yiltilladi. O'rtoq Tillotson ham shu vazifa bilan band emasmikan deb o'yladi Uinston. Bo'lishi mumkin, bunday nozik ishni bir odamgagina ishonib qo'yishmaydi. Boshqa tomondan uni komissiyaga topshirish soxtalashtirishni oshkora tan olish bo'lardi. Ehtimol kamida 10 odam katta og'a aslida nima demoqchi bo'lgani haqidagi turlicha taxminlarni ishlab chiqish bilan band, keyin ichki partiyadagi qaysidir katta aql taxminlarining bittasini tanlab oladi va tahrir qilinadi. O'zaro bog'langan iqtiboslarning murakkab tizimini yaratadi. Shundan so'ng tanlab olingan yolg'on doimiy saqlashga topshiriladi va haqiqatga aylanadi. Uinston o'rtoq Erdes nima uchun nazardan qolganini bilmasdi. Balki aynigani yoki yomon ishlagani uchundir. Ehtimol katta og'a qo'l ostidagi haddan ziyod mashhur bo'lib ketayotgan tobeisdan qutilmoqchidir. Ehtimol Uerders yoki uning atrofidagi kimdir partiya yo'lidan toyganlikda ayblangandir. Ehtimol shunisi aniqroq. Bu tozalash va bug'latishlar hukumat faoliyatining zaruriy qismi bo'lganligi uchundir. Yagona tayinli ishora tilga olinganlar shaxslar emas degan so'zlarda mujassamdir. Bu narsa Inders allaqachon o'lganini bildiradi. Insonning hibsga olinishi doim ham uning o'lganini bildirmasdi. Gohida uni chiqarib yuborishar, qatl qilishguncha bir yoki ikki yil ozodlikda yurardi. Gohida shunday bo'lardiki, allaqachon o'lib ketgan deb hisoblangan odam kutilmaganda ochiq sud majlisida arvohdek paydo bo'lar va batamom yo'q bo'lish oldidan yuzlab odamlarga qarshi ko'rsatma berardi. Ana shundan so'ng ustasi yo'qolardi. Lekin Uerders allaqachon shaxs emas edi. U yo'q, hech qachon bo'lmagan. Uinstonning fikricha katta og'aning nutqi shunchaki o'zgartirilishi yetarli emas. U dastlabki mavzudan butkul boshqacha narsani gapirishi kerak. Uinston nutqni xoinlar va fikr jinoyatchilarini fosh etishga qaratilgan namunaviy nutqqa aylantirilishi mumkin edi. Ammo bu jo nutq bo'lib qolar edi. Agar frontdagi g'alaba yoki 3 yillik rejaning zafarli bajarilishi haqida bir nima to'qsa, hujjatlashtirish juda murakkablashib ketar edi. Sof fantaziya shu kerak edi. Birdan uning xayolida aytish mumkinki, tayyor holda kuni kecha janglarda qahramonona halok bo'lgan o'rtoq Og'ilvi timsoli gavdalandi. Katta og'a gohida partiyaning qaysidir kamtarin oddiy a'zosi xotirasiga bag'ishlov aytardi. Uning hayoti va o'limini boshqalarga namuna qilib ko'rsatardi. Bugun u nutqini o'rtoq Og'ilvi xotirasiga bag'ishlaydi. To'g'ri, bu o'rtog'ining o'zi umuman hayotda bo'lmagan, ammo bir necha bosma satrlar va bir ikki soxta fotosurat uni yashagan qilib ko'rsatish uchun yetarli. Uinston bir daqiqa o'ylanib turdi-yu, keyin so'z yozgichni oldiga surib, katta og'aning odatiy uslubida yozdira boshladi. Harbiy va ayni paytda rasmiy uslub o'xshatishga qulay uslub edi. Savol qo'yilardi va darhol javob berilardi. O'rtoqlar, biz bundan qanday saboq chiqarishimiz kerak? Saboqlar, ular ayni paytda Inksotsning asosiy tamoyillari hamdir. Shundan iboratki. Va hokazo. O'rtoq Og'ilvi 3 yoshligidayoq do'mbira,
avtomat va vertolyotdan boshqa barcha o'yinchoqlardan voz kechdi. 6 yoshida muddatdan 1 yil avval istisno tariqasida josuslarga qabul qilindi. 9 yoshda otryad boshlig'i bo'ldi. 11 yoshda tog'asining gaplarini eshitib, undan jinoiy g'oyalar isini sezdi va fikr politsiyasiga xabar berdi. 17 yoshda 8 ga qarshi yoshlar ligasining tuman rahbari bo'ldi. 19 yoshda u ixtiro qilgan granata Tinchlik vazirligi tomonidan qabul qilindi va tajriba uchun birinchi portlashda yo'q 31 yevrosiyolik harbiy asirni yirtishlatdi. U 23 yoshda urushda halok bo'ldi. Muhim ma'lumotlar bilan Hind okeani ustidan uchib borarkan dushmanning qiruvchi uchoqlari hujum qildi. O'z tanasiga pulyomotni va ma'lumotlarni bog'lab suv tagiga cho'kib ketdi. Bunday o'limga, dedi katta og'a, havas qilmaslik mumkin emas. Katta og'a ta'kidlaydiki, o'rtoq Ogevlikning butun hayoti poklik va maqsad yo'lda. Jiddu jahd namunasidir. O'rtoq Ogevlik ichmas va chekmas edi. Gimnastika zalidagi kunlik 1 soat mashqlardan boshqa ko'ngilochar mashg'ulotni bilmasdi. Ulanish va oila tashvishlari umrni burchini o'tashga bag'ishlashga monelik qiladi deb bildi va toq o'tishga qaror qiladi. U inksots tamoyillardan boshqa mavzuda gapirmasdi. Yevrosiyo ordasini tormor etish, xoinlarni, zararkunandalarni, fikr jinoyatchilarini hamda boshqa xoinlarni toptashdan boshqa hayotiy maqsadi bo'lmagan. Winston o'rtoq Ogivlini buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlasammi deb o'ylanib qoldi. Taqdirlamaslikka qaror qildi. Bu ko'plab avvalgi kesishgan iqtiboslarni tuzatishni taqazo qiladi. U yana bir karra qarshi xonada o'tirgan g'animga nazar soldi. Nima uchundir xayoliga Tillotson ham shu ish bilan band degan o'y kelib qoldi. Buni tushuntirib bo'lmasdi. Kimning ishi qabul qilinadi? Buni bilish qiyin, ammo uning ishonchi komilki, o'ziniki yutib chiqadi. Bir soat oldin umuman bo'lmagan o'rtoq Agilvi voqealikka aylandi. Unistonga tiriklarni emas, o'liklarni yaratish qiziqarli tuyuldi. O'rtoq Agilvi hayotda hech qachon bo'lmagan, ammo endi u o'tmishda yashaydi. Soxtalashtirishning izlari yo'qotilgach, u haqqoniy va rad etib bo'lmas tarzda buyuk Karl va Yuliy Sezar singari tarixiy shaxsga aylanadi.